Respublika Onur Kurultay Ortası'nın gazeteli yönden kullanılar ve sürdürler kurultayı olup final basıcıya hoş geldiniz. Bugünkü kurultayla Torus'taki malumatlarının yarısında bir koşulca yetki zaman hazır ise çırağıyla kaksaziler ostalar. Bugünkü final birleşimde işlerle küçücene olanı sahneye takip edemez. Merhaba. Aziz dostlar, merhaba, kutlu olayım. Kulaklar ve Zırtkullar Kurultayları'nın büyük bir mahsum final birleşimde iştirak edildiler. Taşkent Tokumacılık ve Yeni Sanat Üstü'nü Dizayn Cemal'si. Nukus Davlet Pedagogika İstinin Kur'an Teması. Nizami İmamalı'nın Taşken Davlet Pedagogika Üniversitesi'nin Ağla Teması. Saralaş ve yarım final birleşimleri de öz muhlislerine ege bölgen yana bir cemağımız. Taşkent Davlet Ayat Seyisi'nin Osmanlı'daki balalar cemağısı. Final birleşimizde iştirak edilen yana bir cemağımız Taşkent Davlet Agrar Üniversitesi'nin Yenge Yıldızlar cemağısı. Farhana Davlet Politeknik İnstitüsü'nün Farpinatır cemağısı. Merhaba. Rahmat, aziz dostlar, mana siz sahnamizda bugünkü final bellashuvlarida ishtirok etuvchi yigit va qizlarimizni ko'rib turibsiz. Har bir ko'rik tanlovda, har bir bellashuvda bo'lgani kabi, mana shu sahnada turgan yigit va qizlar mahoratiga baho berish uchun taklif etilgan yana bir jamoa bor. U ham bo'lsa hakamlar hay'atidir. Ruxsatingiz bilan bugungi bellashuvni baholash uchun taklif etilgan hakamlar hay'atini sizlarga tanishtirib o'taman. Hakamlar hay'ati raisi, Bunoqlar va Zukalar ko'rik tanlovi bosh rejissyori Shukrullo Mahkamov. Hay'at a'zolari: Kamolat yoshlar ijtimoiy harakati markaziy kengashi bo'lim mudiri, Respublika Kamalak bolalar tashkiloti raisi o'rinbosari Gullola Isoqova. Sevimli shoirimiz Bobur Bobomurod. Aktyor, rejissyor, xonanda Jahongir Poziljonov. Hamda Alo FM radiosi bosh muharriri Olibxo'ja Azimov. Aziz do'stlar, mana bugungi bellashuvimizda ishtirok etuvchi barcha jamoalar bilan tanishib o'tdik. Shu o'rinda mana shu ko'rik tanlovni siz aziz yoshlarga, xalqimizga taqdim etib kelayotgan tashkilotchilarimiz bilan ham sizlarni tanishtirib o'tmoqchiman. Bosh tashkilotchimiz bu siz aziz yoshlarning harakatingiz. Kamolat yoshlar ijtimoiy harakati markaziy kengashidir. Hamkor tashkilotlarimiz: Kelajak ovozi yoshlar tashabbuslari markazi. Chiroyli qarsagingiz. O'zbekiston Respublikasi Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi hamda yoshlik talabalar shaharchasi ma'naviyat va ma'rifat markazidir.
Aziz dostlar, bugünkü bellashuvimizda 6 jamoa ishtirok etyapti. Chiroyli qarsaklar ostida jamoalarimizga birinchi shartga tayyorgarlik ko'rishlari uchun ruxsat beramiz. Omadlarni bersin. Bevosita bugünkü bellashuvimizga, final bellashuvimizga o'tsak. Bugünkü bellashuv uchun jamoalarga 4 shart belgilangan. Bu barcha jamoalar uchun yaxshi tanish, chunki ular aynan yarim final bellashuvlarida ham mana shu shartlar bo'yicha o'zaro kuch sinashganlar. Birinchi shartimiz tanishuv sharti deb nomlanadi. Bu shartda har bir guruh a'zolari o'zlarining teatrlashgan satirik lavhalari, hangomalari hazır mutaymaları orkali mavcut yaşlar muammalarını alıp çıkıp tanıştırışları kerek. Rakat doğruyla hurma çağlayan halde tabrik yollanadı. Şartta hazır ve yumurdan faydalanış lazım, lakin kemsizlikçe yol koyulmasını kerek. Kulaklık ve zükkalik, grup çıtırakçılarının dikkat merkezinde duruşu şart. Uçbu şart için ajratılgan vaxt 6 dakika geçe, bahalaş 5 ballik mezonda belgilengen. Demek birinci şartımızı başlayınız. Örüktanlığımızın birinci şartını, yani tanışım şartını başlayınız. Üçbu şart için ödetirgen vaxt 6 dakika geçe, bahalaş 5 ballik mezonda birbirine. Şartımızı birinci bölüm, Toshkent Tokumacılık ve Yengil Sanat İnstitüri Dizayn Caması başlar birine. Merhaba. Kupnoklar ve zıkkolarda haf değil. Milli buruluş. Adamda insanların cinayeti için
boshim tanasini judo qilishgan. Tasavvur qiling, hozirgi kunda ham shunday bo'lsa. Boshingizga nima kiyib olsangiz, yechib qo'ysangiz bo'lardi. Voy, endi opti urib kasal bo'lib qolaymi? Yo'q, ey, to'xtat, turing. Tarog'ingiz bormi? Ha? Tarog'ingiz bormi? Yo'q, yo'q, nima? Ey, har holda nosiy joyga ketganmiz, o'zimga qarab qo'yding. Yo'q! Ha? Telefon. Alo. Ha? Voy, o'zim bir soatdan keyin qo'yaman, bo'ldi. Ha, qo'yaman. Nolimasangiz bo'lardi, sizga emasiz. Musikkini joyida yotasiz. Ha, men shu stolda uyga qaytib ketishim kerak. Ey, qarang. O'zingizdan jan olmang, uyingizda kanselir bordir? Bor, bor. Ana menga qarang, SSR kimmi, eski? Zimaleta, LG. Oy, zo'rku? Ha, endimmi zo'r yashayapmiz. Shvetskiy massajga borgandim, vaqti ko'rmagan yo'lkim. Yo, sadirlar, to'g'ri eshitganmiz. Shvetskiy stol bor. Tikka turib ovqat yesa, no shvetskiy massaj qanaqa bo'lar ekan? U ham xuddi shunaqa, shuna turg'izib qo'yib massaj qilishar ekan. Bu uni xolmasan. Men amakim bellar og'ridi, Xitoyga bor, mina bilan davolatib keldim. Va erimning bitta mina davolash Xitoyga borib keldim. O'zimizda ham bor mina. Yo, o'zimizda pul bilan davolash bor, mina bilan davolash yo'q. O'shanda 2006-yil chempion bo'lgan Shovvozlar bilan o'ynadik, to'g'rimi? Mana 2008-yil ham yarim finalda ishtirok etdik. 2007-yil chempion bo'lgan A'lo bilan o'ynadik, to'g'rimi? Bitta savol qiziqtiradi meni, bolalar. Biz keyingi yil yarim finalda nima? O'zimiz bilan o'zimiz o'ynaymizmi? To'g'ri, to'g'ri, do'stlar. Biz bu gapingiz bilan nima demoqchimiz? To'g'ri, nima demoqchimiz? Nima? Osmondagi bolalar, yangi yulduzlar, tomga ham baxt chalin aziz yulduzlar. Chempion bo'ldim, ketdim alo shovoz. Navbatdagi dizayn qanigasi bos. Bos, bos, qanigasi bos. Bugun olsak agar bo'ladigan so'z. Bos, bos, qanigasi bos. Bugun olsak agar bo'ladigan so'z. Rahmat, rahmat aziz dostlar. Mana bugungi final bellashuvimizning tanishuv sharti bo'yicha birinchi bo'lib chiqqan jamoamiz Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutining dizayn jamoasi edi. Bitta chiroyli qarsaklar. Keyingi navbatdagi jamoamizni birinchi shartimiz tanishuv sharti bo'yicha taklif etamiz. Eslatib o'taman, ajratilgan vaqt 6 daqiqagacha, baholash 5 ballik mezonda. Marhamat, sahnada Nukus davlat pedagogika institutining Turan jamoasi. Turkiston o'zgarmoqda. Turan kelmoqda. Yeah.
Nihoyat kubokka ham bir qadam qoldi. Ha. Salom Toshkent. Qarang yigitlar, yoshlarimizni qarshilaymiz. Biz yerdamiz. Ha. To'g'ri aytasan. Yigitlar, hammangizning xabaringiz bor. Muratbek Qilichov o'zini sensiz degan konsert dasturini zo'r chiqargan. Ye, Azizbek? Ha. Hali eshitmadingmi? Nima? Yaqinda u yana bir konsert bergan. Nima deb bo'ldilar ekan? Memsiz deb bo'ldilar ekan. Ha, uni qo'ying yigitlar. Ha, bu Toshkentda inomark mashinalar ko'payib ketibdi-mi, ha? Nima bo'lsa ham o'zimizning mashinalarga yetmaydi. To'g'ri aytasan. Masalan, men birinchi bo'lib Mercedes haydaganman. Oo, a keyin chi? Keyin esa. Mercedes men haydagan. Qanaqa sizga? Endi qanaqasiga sen aytding? Endi zapchas masalasi. Hammangizning xabaringiz bor. Barkamol avlod sport o'yinlari Nukusda bo'lib o'tdi. A shundagi bir sport turini mentalitetimizga to'g'ri kelmaganligi uchun olib tashladi. Ye, qanaqa sport turi? Mana. Lekin zo'r sport degan. Qatnash. Nima bo'ldi? Ya siz mana bu Toshkentning pashchalari bizlarni zamdekanda chaqadi-ya. Tashlamadi. Nima qilasan? Zamdekanimda alamim bor edi-da. Voy. Qishloq deb pashcha emasmi? Ya qattan dedi buni. Marhamat, qishloq deb pashcha. Endi shaharlik pashcha. Dekan, siz isminiz? Chuliston. Siz 4 yil davomida kontraktni o'z vaqtida to'lashga rozimisiz? Ha, roziman. Siz shu talabaga sessiyada yordam berishga rozimisiz? Rozi bo'ling, o'tam rozi bo'ling. Ya, mayli, roziman. Siz dekanatga borib, erkalab, nozingizni ko'rsatmaslikka rozimisiz? Rozi bo'ling, o'tam rozi bo'ling. Sizlarni talabalar deb choyxonada bir qiz yigit bilan choy o'tib ichib o'tirganmish. U yigit inisimi yo boshqa birimi uni kim biladi hozir uni? Marhamat tomosha qiling. Ichadimi? Madaniyat qani? Rivojlangan mamlakatlarda choyni mana bunaqa ichishadi. Shu talabalarga men lektsiya o'tayotgan paytimda umuman tushunmayman. Bir aytasan tushunmaydi. Ikki aytasan tushunmaydi. Uchinchi aytganda o'zing tushunasan o'zing lektsiyangni. Assalomu alaykum domla. Mashhur domlam mening. Mani ustozim bu. Nokay. Domlajon, mashhurligingizni ko'rsatib, dastxat qo'yib bering. Mana bu yerga. Mana, bo'ldimi? Bo'ldi. Yana boshqa nima kerak? Yo'q, endi 5 baqosini o'zim qo'yib olaman. Hamma do'stlar yig'ilgan. Ay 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 ay. Yuzlar Toshkent. Ay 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 ay. Jonim Toshkent.
tanışma şartı boyunca siz hazırken Nukus Devlet Pedagogika İnstitüsü'nün Turan cemaası çıkışına tamaşa kıldığınız. Bir de çırağıyla karşılayınız. Havattaki cemaamız kulaklar ve zıkkalar koruktalığı da öz örneğe iyi. Aynen bana şu cemaa ötken yılgı masum çempiyonu sıfatı da. Bu yılgı masum koruktalığı da yarın finalda doğrudan doğru iştirak etti. Merhabat, Tuvali. Navbetteki cemaamız Nizami İmamı'daki Toshkent Devlet Pedagogika Üniversitesi'nin Ağlık cemaası. Merhabat. Devam eder iken ki uzdan uzu ut keder iken. Ha yaxshi yaxshi. Bo'lmagan gap. Kamida 24 yoshgacha davom etadi. Mana ustidan kulyaptimi bu? Asabiylash. Bilsang agar hamma kasalliklar asabdan kelib chiqadi. Finalda turibsan, maza qilib rohatlansang-chi. Voy! Ja rohatlanvormalaring. Ayrım bir kasallıklar rahatlanıştan hem kip çıkadı. Kolumdan nama bağırdığın top söyle. Oşa yaksanız silege verim ha. Sotoy telefon. Ya. Nasıl hava? Ya tapağım. Jüveçka. Şakar mı? Ha. Etoriy mi? Ha. Oy, arflemi yiyin katan çıktı. Gülüyor kuram. Abolle. Nima qilasizlar? Kelaning ishiga aralashma. Azizlar, hozir mana bizning futbol fanatlari o'yindan keyin o'zlarini qanaqa tutishadi? Marhamat. Mana sizga buyurtiray, mana buyurtiray, qanaqalar chiqdi? Bu manbi shimotkalaringa qaraganda sen manimcha arablardansan ha? Roningga tur, normalni tur. Bo'lmasa basharingni buzib tashlaymiz. Tushunmadim. Voy! Ha, bu bizning muxlislarimizning ahvoli. Albatta. Lekin qadimda ular bunday bo'lishmagan. Sal boshqacharoq bo'lishgan. Aytishlar ha qaraganda bugun arablar jamoasi juda ham ajoyib o'ynar emish. Ay, taqsir olam. Biz tomonga bir qadam ranjida etsangiz. Selamu aleykum. Va aleykum assalom. Mulla Ali. Taqsir qaddi qomatlarini rostlab olsalar, aks holda bu gulgun chehrangizni
mana şu stadyonumuzun qoq markazga peshab qo'ygaydirmiz. Tushunmadim. Qarash menga, men qarash. Voy! Hay Mavlono. Meni afv etasiz. Voy! Oh! Sevimli shoirimiz Bobur Bobomurod Alisher Navoiyning kitoblarini mutolaa qilib o'tiribdilar. Marhamat. Ana endi Alisher Navoiy Bobur Bobomurodning kitobini mutolaa qilib o'tiribdilar. Uzur. Mavlono, kitob almashib qopti. Mana endi shoirlik kitoblari. Bunday kitobni o'qimoq lozim. Alo, bana mana shu futbol sohasida bitta savol qiziqtiryapti-da. Futbol sohasi. Futbol sohasida. Mana bizning futbol o'yinchilarimiz hujumda yaxshi o'ynashadimi yoki himoyadami? Oho, bizning futbolchilarimiz to'yda yaxshi o'ynaydi, to'yda. Ha, o'zbekka to'ylar yarashadi. Mana misol uchun sozandalar to'yga borishadi, evaziga pul olishadi. Shifokorlar bemorlarni davolashadi, evaziga pul olishadi. Faqat biz, quvnoqlar va zukkolar ishtirokchilari bitta qarsak uchun ishlaymiz. Rahmat, rahmat aziz do'stlar. Demak, tanishuv shartimiz davom etyapti. Siz hozirgina Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika institutining a'lo jamoasi chiqishini tomosha qildingiz. Marhamat, kutib oling. Navbatdagi jamoamiz Toshkent davlat aviatsiya institutining osmondagi bolalar jamoasi. Marhamat. Mana nihoyat finalga ham yetib keldik. Biz finaldamiz. Turon jamoasi sizlarga butun Qoraqalpoq ahli muxlislik quvvatdi. Yangi yulduzlarga tashlaysizlar, chempion bo'lasizlar. Yangi yulduzlar yarim final ortda qoldi, sizlar finaldasizlar. Dizaynga tashlaysizlar, chempion bo'lasizlar. Dizayn, sizlar Toshkentdagi eng kuchli jamoalardan bittasizlar. Hammaga tashlaysizlar, chempion bo'lasizlar. Osmondagi bolalar. Hamma kamandalar urushtirib qo'ydi. Endi o'tirib tomosha qilamiz. Bollaman chumlar. A'lo bilan harbinat aytilmay qolib ketdi-yu. O'zingizlar yarim finalda qolib ketish kerak edi. Hakamlar ishga aralashma. Tur joyiga. Bollar ishdan a'lo bo'lib chempion bo'lamiz. Ha, notavon ko'ngilga qotirchi bo'lmasho. Bollar yarim keyin borib, men Turkiyaga borib dam olib keldim. Turkiya qalay o'rta? Turkiya zo'r, lekin Toshkentning qizlariga yetmaydi. Bo'ldi, men Sochiga borib dam olib keldim. Sochi qalay o'rta? Sochi zo'r, lekin Toshkentning qizlari yetmaydi. Otaş, sen qayerda dam olding? Men qishloqda qo'y boqdim. Qalay? Toshkentning qo'ylariga yetmaydi. O'zbek oilalarida uchratilgan voqealarga baxt. Marhamat, tomosha qiling. O'g'lim, bilasanmi, haligi? Nima qo'ysin, o'g'lim? Nima qo'ysin? Men senga necha marta aytishim kerak? Kitob bilan o'zingni sevgan, bizimga munosabatda bo'lganim. Qani o'rgatib turamanmi, a? Necha marta aytishim kerak? Kitob bu. Bilaman bani.
kitap gözünü koptu inek bu gemini sabette bugün hadi kapırır hemen kapırır. O sana var kötü kapırır. Vay ne makulsin? Ben seni buna kadar manada etmiyordum mu? Bak git oraya, kitap okşu or gelip de. Yumuz ulan. All that I have is all that you give me. Ana endi Rossiya hamda O'zbekistondagi chimildiqni solishtirib ko'ramiz. Chimildiq Rossiyada. Все гости ушли, дорогая. Мы теперь одни. Давай быстрее! Чимылдык Узбекистанда. Али енді келін боламыз, иба біле егілі суы алаледі, кео боламызы қолларыға құйып берелі. Мархамат, хайуалыны суды, мәшіне бәк, мағымы. Енді асалы аласыды, кео боланы елатып қояс. Хайуатыйлы асалды ішінің бөзі, илай. Кейінгі қаладыға ішімізі? Россия деді чимылдық. Rossiyadagi chimildiq biroz vaqt o'tgandan so'ng. Как будто в первый раз. Да, как будто в первый раз. O'zbekistonda chimildiq biroz vaqt o'tgandan so'ng. Sabr qilasiz, kiyo bola, sabr tegi rahmon, sabr qilasiz. Sizachi o'zicha onangizdan mashinaqa bir besabr ayol bo'lgan edingiz. Sizda bir besabr bo'libsiz-da. Ana endi qiladigan ishimiz ham moshxo'rdan ichamiz. Moshxo'rdan olinglar. Ha, yaxshi, yaxshi. Solib qo'yganmisiz? Tosh o'ynalib qo'y. Ayni paytlarda esa Jahongir Fozilxonov kutubxonada. Faraz qilinglar 2300-yil. Toshkent shahar. 300 yildan keyin saqlangan mumiyani sahnaga olib chiqamiz. Marhamat. Mana bu mumiyaga 3 asrdan oshiq bo'lgan. Kelinglar uni qanday saqlanganini tekshirib ko'ramiz. Assalomu alaykum aziz yoshlar. Xush kelibsiz. Olim aka, qalay saqlanibdi? Ya hammasi zo'r, yaxshi saqlangan, prosta chipta narsaga men hayronmandek bo'ldi. Mana 3 asr do'stlar-yu, 3 asr o'tibdi-da, Qabizdagi eng mashhur ashula qanaqa bo'ladi? Assalomu alaykum aziz yoshlar, xush kelibsiz. Hozir, hozir, ogohlantiraman. Bu safar bal olmadim. Eskiga tekkan kasallik aka. Hammasi yaxshi ekan. Jahongir Fozilxon, marhamat. Jahongir Fozilxon. Chiroyli. Bugungi kasalimiz Olim akaning boshini, Shukur akaning moshini, Bobur akam qoshini, Jahongirni bardoshini, Sardorbekni shirin oshini. Bu sahnaga chiqib olib xohlagan gapini gapirish kerak emas. Xudo omadingizni bersin. Yeah.
Rahmat. Rahmat aziz dostlar. Demek ki tanlovimiz davom etyapti. Bugünkü final bellashuvimizda aytib o'tganim 6 ta jamoa ishtirok etyapti. Siz hozirgina birinchi shartimiz, ya'ni tanishuv sharti bo'yicha Toshkent davlat aviatsiya institutining osmondagi bolalar jamoasi chiqishini tomosha qildingiz. Davom etamiz. Birinchi shartimiz tanishuv sharti bo'yicha sahnaga Toshkent Davlat Agrar Universitetining Yangi Yulduzlar jamoasini taklif etamiz. Marhamat. Yangi Yulduzlar jamoasi. Demek başladık. İyi. Siz muhbir bo'ling. Savol. Xo'sh. Rashutanani qiviz deb oladigan bo'lsak, unda hakamlar va jamoalarning o'rnini menga ko'rsatib bering. Hakamlar mana bu joyga o'rnashib olishgan. Quvnoqlar va zikolar ko'rlik tanlovida. Bu esa bir jamoa, bu bir jamoa, bu bir jamoa, bu bir jamoa va hokazo jamoalari. Shundagi o'tirganlar hamma savol bitta savol qiziqtirmoqda. Shu hokazo jamoalar qanaqa jamoalar? Bular hakamlarning eng suygan jamoalari bo'lib, hakamlar bu jamoani xohlasa ko'taradilar, xohlasa tushiradilar, xohlasa ko'taradilar. Mana bunday amalga oshiriladi. Hammaga ma'lumki, qizida saviya ancha o'ynab qoldi. Shu o'ynashga sabab nima? Ha, bir xil jamoalar bor. Qo'noqlar va zukolar ko'rikdan o'lga, har xil rossiyskiy prikollar olib kirishadi. Ha, bu yangi jamoalar. Bir xil jamoalar esa pochli prikollarni olib kelishadi. O'shanda qo'noqlar va zukolar ko'rikdan o'lsa, saviyasi ancha likillab qoladi. Eski jamoalar esa ushlab turishadi. Qo'noqlar va zukolarga shuncha jamoa qatnasharkan, ularni himoya qiluvchi organlar qaysi organ? Albatta. Mana bu qo'noqlar va zukolar ko'rikdan o'tib kirib boriladigan 90 soniyaga kiriladigan eshik. Mana bu militsiya xodimlari.
ochilsa militsioner ko'payardi, eshik yopilsa militsioner kamayarkan. Shunga. Menga qarang, bu yangi jamoalarni ham ta'riflab bering bu tanada. Yangi jamoalar qo'noqlar va zukolar ko'rik-tanloviga og'iz qismidan kirib, oshqozongacha kelishadi. Agar prikollari agar og'iz tomonidan kirib, oshqozonga tushadi. Agar ularning prikollari yemasa, avtomatik tarzda chiqib ketishadi. Va qala bo'lsalar kubikiga intilishadi. Ha. Bo'ldimi? Tayyormisizlar? Bo'ldi. Bo'ldi, syomkani boshlaymiz. Voy! Voy, hali esila bizlar. Bilasizmi, qizlar bizani g'oz hammamiz yigitimiz shu yerda o'tiribdi. Ay, ketdi. Unda yoniga boramiz. En este caso digo solo que no es una tarjeta. Bilasizmi qizlar, meni yigitim cho'nchagini har doim tayyorlab beradi. Voy, pulgami? Bilet to'g'rimi jon? Asatdan meni yigitim mo'ylovlari bor. Manik, aktyor, aktyor, hamxona. Ha, ustasi bilan yurasanmi? Yo, ulatrivat, no. Ula yaqinda. Ula yaqinda menga qanadili? Sinamayman. Organizmim joyida emas. Shuvali mani bunaqa qiladi, mani ki bunaqa qiladi deb yigitlarni reklama qilsizlar, mani ki vabshe dahshat. To'g'rimi jon? Hey bola! Bu yil yoshlar yili bilasan. Yoshlar yilida qimizida yoshlar qatnashishi kerak. Ha 25 ga kirgan Alisher hali mikrofon quchoqlab yuribdi. Hey! Naqa dema? Mana oramizda 40 ga kirganlar ham mikrofon bo'lmasa men balaq qolar turdi. Yes, bo'libdi chempion bo'lar ekanmiz. Kim aytdi seni? Hozir telefonda Shukur akamdan gaplashdim. Hey, telefonni kimdan olding? Ana osmondagi bo'lardik otash. Rahmat. Yangi yulduzlar jamoasi edi. Birinchi shartimiz bo'yicha Toshkent Davlat Agrar Universiteti. Marhamat. Farg'ona Davlat Politexnika Institutining Farpinator jamoasi. Birinchi shartimiz bo'yicha. Saka. Sal qimmatroq, lekin mazaqsi bo'ladi. Yursangiz yuraveringi, lekin binolarning turishini qarang. Voy voy turishingga. Aka, bu poytaxt kelishdi ham o'zi bo'lgan-ku. Ha, kechki kechqurun Farg'ona metrosiga chiqib, bugun yerdan Toshkent Registon chiqib turibdi-ku.
Harib. Har Registon Toshkentda bas. Ha. Qoraqalpog'istondayu. Ha. Siz menga tushuntirib bering, siz ani Buxorodagi Registonni so'radingizmi hozir? Ey, men bu narsaga hayronman-da. Ha. Shu Toshkentdan Farg'ona uzoqmi-kun, yo Farg'onadan Toshkent uzoqmi-kun, ha? Ey, menga qarang. Siz Toshkentdan turib Farg'onaga borish so'rayapsizmi, Farg'onadan Toshkentga kirish so'rayapsizmi? Ikkalasidan ham Qoraqalpog'iston uzoq. Yo, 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 siz menga qarang, siz hozir Buxorodagi Registonni so'radingizmi? Urtaqjon, qara, poytaxt bor, poytaxtda ajoyib. Bo'lmas, hayot kechalari ham gap juma. Bo'lmasam-chi, biz Farg'onada soat 9dan uxlashga yotishadi. Ana Aşınçı, ne vadide ahara sana köpeğe gidi yaptı ki? Onda, kara kalp bağlar demektir, ayatış ki oraya atış gerek. Bana yine sahneye çıkıp aldık ya, yine de ben yapalımız. İyi, karbabanı kılıyor, zor buladı, karbabayı. Harap, karbabada ala kıldı ya. Bu mesele kirliyle biz kor kızdı kılığımız. Sizden kor kız çıkma genç kaçın. Aha bilmemiz. Kor babadaysalar o kor babaların afriyseken. İyi nime gel. Ben yenge yılda kor babadan menge bitti üke cunat deyip sorasam. Nime dedi? Bobdi sen menge ayeni cunat diyaptı. Nimadi masxara qilishyapti? Og'zing katta deyshyapti. Voy o'g'lim, seni og'zing hech ham katta emas. Bor, lapatkini olib ovqatingni ye. Mana qant yeb ko'ringchi. Rahmat. Oh, rasa shirin-ku. Shirinmi? Hozir bitta itga bersam yemadi shu qant. Ha. Oqarib, chiroylikgina bo'lib sochlarda tarab, nima dushlan ishlab qoldimi? Yo'q, kecha kutilmaganda yomg'ir yog'ardi. Avuzi ham chiroyli bo'lib semirib qopsiz. He, vesov oldim ancha. Necha kilo tosh bosyapsiz? 20 kilo, so'rayverasiz. Oh. O'zingizchi, necha kilo? Ha, biz ancha semizmiz, 22 kilo akasi. Voy do'mboqcha! Qo'shilar so'rashyapti. Nima deb so'rashyapti? Sani boshing kattami deyishyapti. Yo o'g'lim, sani boshing hech ham katta emas. Bor, to'ppingni omborga olib chiqib, 6 kilo kartoshka olib chiq. Bor. Shartimiz so'ngida shuni aytmoqchimizki, V, joyingizga o'tib oling. Bo'lmasa bizga qani beringlar. O'zimizga ham kerak. Q o'zlariga ham kerak ekan. Ortiqcha harflar chiqib turaveringlar sahnadan. Chunki quvnoqlar va zukkonlar faqatgina zukkonlikdan emas, quvnoqlikdan ham iboratdir. Quvnoqlikni, zukkonlikni berdi. Biz quvnoqlar va zukkonlarga boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Qadamim shishga qalbing atir, mehmon bo'lib kelibdi. Quvnoqlar va zukkonlarga salom aytib kelibdi. Asta-asta qadamim bosar, qutlu bo'lsin qadamlar. Asta-asta qadamim bosar, qutlu bo'lsin qadamlar. Muxlislarning olqishiga Yeah.
endi aziz dostlar, hozir baholashdan oldin men barcha jamoalarni sahnaga taklif etsam. Sababki keyingi shartimiz aynan sahnada bo'lib o'tadi va hakamlarimiz ham birinchi shart bo'yicha o'z ballarini jamoalar oldida e'lon qilsalar. Marhamat, jamoalar sahnaga. Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat instituti dizayn jamoasi, marhamat. Nukus davlat pedagogika instituti Turon jamoasi, marhamat. Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti a'lo jamoasi, marhamat sahnaga. Toshkent davlat aviatsiya instituti osmondagi bolalar jamoasi, marhamat. Toshkent davlat agrar universiteti yangi yulduzlar jamoasi. Farg'ona davlat politexnika instituti farbinator jamoasi, marhamat. Mana aziz tomoshabinlar, hurmatli tele tomoshabinlar, qarshingizda sahnada bugungi final bellashuvida ishtirok etayotgan 6 ta jamoa jam bo'lib turibdi. Endi bugungi ko'rik tanlovimizning 7-chi ishtirokchisi, ya'ni hakamlar hay'atiga birinchi shartimiz bo'yicha murojaat qilamiz. Eslatib o'taman, baholash 5 ballik mezonda. Baholash ketma-ketligini ham jamoalarning sahnada chiqish ketma-ketligi bo'yicha davom ettiramiz. Marhamat. Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutining dizayn jamoasiga qo'yilgan ballar. 5 5 5 5 5 ball. Nukus davlat pedagogika instituti Turon jamoasiga qo'yilgan ballar. 4 4 5 3 4 ball. Rahmat. Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti a'lo jamoasiga qo'yilgan ballar. 5 5 5 5 4 ball. Rahmat. Toshkent davlat aviatsiya instituti osmondagi bolalar jamoasiga qo'yilgan ballar. 4 5 5 4 4 ball. Toshkent davlat agrar universiteti yangi yulduzlar jamoasiga qo'yilgan ballar. 5 5 5 4 4 ball. Rahmat. Hamda Farg'ona davlat politexnika instituti farbinator jamoasiga qo'yilgan ballar. 4 5 5 4 4 ball. Rahmat. Keyingi shartimiz qisqa savol javoblar sharti deb nomlanadi. Bu shartda jamoalarimiz bittadan savol berish huquqiga ega va barcha berilgan savollarga javob berishlari kerak bo'ladi. Javob har bir savolga o'ylash uchun 1 daqiqadan vaqt ajratiladi. Jamoalar o'yindan oldin o'z savollarini yozib berishgan va mana shu savollar hozir menda saqlanyapti va o'yinimiz shartiga ko'ra har bir jamoa kelib bittadan mana shu konvertni oladi. Yana qaysi savol tushishidan qat'iy nazar barcha jamoalar ushbu savolga javob berishlari lozim bo'ladi. Bu shartimizni ham birinchi bo'lib dizayn jamoasi boshlab beradi. Marhamat. Marhamat. Savol yangi yulduzlardan. Talabalar bo'sh vaqtida 5 ga 1. Talabalar bo'sh vaqtida 5 ga 1. Endi buni bizga farqi yo'q. Bo'sh vaqtingizdami, bo'sh vaqtingizda emasmi? Boya aytganimdek, ishqilib o'z vaqtida bemalol qo'rqmasdan ilhomlab yormasanglar, rohatlab yormasanglar bo'ldi. Rahmat. Rahmat. Osmondagi bolalar. Talabalar bo'sh vaqtida 5 ga 1. Masalaga yetdim, normal yiydi dedim-ku, ko'rdilar-ku.
Rahmat. Demek cevap veriş nöbeti dizayn cemaasiga. Merhamet. Sadullah. Talabalar boş vaktide 5'ke 1. Şimdi yangi yulduzlarni bizlarni kamanni sal tushunmadi. Bu savol mu yo taklif mi bo'ldi? Marhamat. Turol. Javob berayapti. Talabalar bo'sh vaqtida 5 ga 1. Domlalar sessiya paytida 10 ga 1. Rahmat. Va Farpinator jamoasi javob beradi. Mana, bolalar, hozir bo'sh bo'lsa, sizlarga bitta savol. 5 ga 1 nechchi? 500 ming bo'ladi. Payshanba. Noto'g'ri 6 bo'ladi. Qanaqa qilib 6 bo'ladi? Qanday topdingiz? Ammo payshanbadan 500 ming dayrasinda. Rahmat. Menimcha hamma birinchi savolga javob berdi. O'zingizlarga javob variantingizlar qoldi. Marhamat. Demak, yangi yulduzlar o'z javob variantingizlarni. Javob. Yulduzlar bu her günü terkip bırakılmıyor, anlaştırırlar bunu. Devam edemiz. Turan, cemaası var kalan, sabah geldin. Dizayn cemaasının savalı. Tasavvur kılın. Siz tasavvur kılıçlı bulasınız mı? Demek, ya, savol ozgina o'zgargan varianti bor ekan. Iltimos, jamoalar, javob berishga tayyorlanishdan oldin. Jamoalar. Jamoalar, sizlarga tegishli. Savol quyidagicha. Tasavvur qiling. Siz tasavvur qilishni bilmaysiz. Bilasizmi emas? Bilmaysiz. Demek, tasavvur qiling. Siz tasavvur qilishni bilmaysiz. Yangi yulduzlar jamoasi javob berishga tayyor. Marhamat. Savol. Tasavvur qiling. Siz tasavvur qilishni bilmaysiz. Dizayn. Biz hamma narsa qilishni bilamiz. Ey, yosh qo'yilib olma. Rahmat. Alo jamoasi javob beradi. Marhamat. Tasavvur qiling, siz tasavvur qilishni bilmaysiz. Tasavvur qilgandan ko'ra shuni amalda qilgan yaxshi emasmi? Bu taklif mi yoki? Davom etamiz. Turon. Tasavvur qiling, siz tasavvur qilishni bilmaysiz. Men bilaman. Men tasavvur qilib bilaman. Men meditsina xodimlarini kitay qolqiga o'xshataman. Ikkalasi ham ko'p. Eng qiziq yeri ikkalasi ham tayoqcha orqali qorin to'yg'izadi. Militsiya deb o'tgan yo'q, militsiya deb o'tirsak ham. Endi militsiyalar payasizsak ham. Rahmat. Rahmat. Farpinator jamoasi javob beradi. Tasavvur qiling, siz tasavvur qilishni bilmaysiz. Tasavvur qiling, dadasi bugun payshanba. Aldama. Voy, tasavvur qilishni ham bilmaydi. Rahmat. Osmondagi balalar. Balam qolini tasavvur qilmoqchi bo'ldim-da, keyin tasavvur qilishimni hisob qilib bilmaganimcha tasavvur qilamanmi deb o'yladim-da, keyin tasavvur qila olmasam-chi deb o'yladim. Tasavvur qilishim kerak edi, tasavvur qilishni bilmadim-ki, payshanba ligasining uchta tasavvur qilishni boshladi. Tasavvur qila olmasam-chi, tasavvur qilishni bilmadim-ki, tasavvur qilishga qaror qildim.
Ya toqtingla tasavvur qilishni boshladim men. Tasavvur qildim kimni o'ylab qaradim pashamligiga haqiqatdan to'g'riligini tasavvur qildim de. Kimdan qarasam tasavvur qilishni bilmas ekanman qara. Rahmat. Dizan, savolni qaytaraymi, o'zingizlar qaytarasizlar? Yo'q, qaytarib yuboring. Tasavvur qiling, siz tasavvur qilishni bilmaysiz. Aytdim-ku, tasavvur qilishni bilmaysiz deb. Men tasavvur qilishni juda ham yaxshi bilaman, faqat siz olimaga qarab tasavvur qilayotgan narsani men qanaqa tasavvur qilaman? Rahmat. Alo, savol olish navbati. Turon jamoasidan savol. Qo'noqlar va zukkolarda o'ynaydigan bir-biri bilan qarindoshdek bo'lib qoladi. Qivizichilar bir-biri bilan qanday bir-birini qanday qilib kutib oladi? Qo'noqlar va zukkolarda o'ynaydiganlar bir-biri bilan qarindoshdek bo'lib qoladi. Savol. Qo'noqlar va zukkochilar bir-birini qanday qilib kutib oladi? Qo'noqlar va zukkolarda o'ynaydiganlar bir-biri bilan qarindoshdek bo'lib qoladi. Savolni o'zi quyidagicha. Qo'noqlar va zukkochilar bir-birini qanday kutib oladi? Qarindosh bo'lsa mayli ko'yam. Kundosh bo'lib qolmasin de ish qilib. Rahmat. Marhamat, Farkinator. Voy, keldilaringmi? Ha, sizlar shaharga mehmon bo'lib keldik. Yuring. Yuring. Ana yotoqxonaning yonida o'tirsam, shashligini hidi biram yoqdi. Yoqdimi? Yoqdi. Yuring, yana bir marta o'shdan o'tamiz. Demak, osmondagi bolalar. Buni oxirgi paytlarda ko'payib ketayotgan yengil qivizichilarni tasavvur qilmadinglarmi? Ko'payib ketayotdi qivizichilar. Shunaqa qilib kutib oling. Shart emas, o'zim shunaqa og'iz kuldiraman. Prosto buni tasavvur qilishni bilish kerak-da, aytdimmi? Payshanbaga tasavvur qildim deb o'tiraman-da, tasavvur qilmadim deb bittasi abtur baqiryapti, javob beryapman, tasavvur qiling. Rahmat. Otabek. Dizayn. Qo'noqlar va zukkochilar bir-birini qanday qilib kutib oladi? Savol sal noto'g'riroq. Oldin kutib oladi, keyin o'ynashadi, keyin qarindosh bo'lib qolishadi. Rahmat. Va yangi yulduzlar. Qo'noqlar va zukkolar bilan qoraqalpog'i birlashtirib turadigan narsa bu qiyqarpa. Rahmat. Va o'zingizlarga javob beryapsizlar, Turon. Ay do'stim, siz qoraqalpoqlarning kapchonli baliqlari jazurva? Ya tuzlangan sabab nima? Sen ham 2 sotka Nukusdan Toshkentga avtobusda kelib ko'rgan, o'zing ham kapchonli bo'lasan. Ha? Shuningdan sizlarni kapchonli bo'lmasin deb qo'noqlar o'zgalar pastani sho'rda bo'ladi. A! Rahmat. Rahmat. Kim navbatdagi savol oladigan? Osmondagi bolalar, marhamat. Otabek. Savol Farpinator jamoasidan. Kechirasiz, soatim buzilib qolgan edi. Kechirasiz, soatim buzilib qolgan edi. Marhamat, qaysi jamoa tayyor? Demak, birinchi bo'lib yangi yulduzlar jamoasi javob beryapti. Savolni takrorlayman. Kechirasiz, soatim buzilib qolgan edi. Marhamat, yangi yulduzlar. Okay. Soat nechi bo'ldi? Okay, 20 takam 8. O, soating tillanami? Yech. Ha, mana. Yech. Ya, chiyap tillanaku. Rahmat. Turon jamoasi javob beradi. Marhamat. Kechirasiz, soatim buzilib qolgan edi. Odamla. He. Men siz aytgan ishni bajardim. Men sizga hech nima topshirmadim. Men ham hech nima bajarmadim. Voy. Rahmat. A'lo jamoasi javob beradi. Marhamat. Kechirasiz, soatim buzilib qolgan edi. Kechirasiz, Farg'onadan Toshkentga qancha qoldi? 2 soat. Kechirasiz. Oradan 1 soat o'tdi.
Kechirasiz, Farg'onadan Toshkentga qancha qoldi? 2 soat. 1 soat bo'ldi, 2 soat deganingizga. Men bitta gapimda turaman. Rahmat. Osmondagi balalar, marhamat. Kechirasiz, soatim buzilib qolgan edi. Sizning soatingiz ekan, meni sohibam. Rahmat. Buzilganda nima qilar? Rahmat. Dizayn. Kechirasiz, soatim buzilib qolgan edi. Oldiga savolni o'qing, problemalaringiz kengaytasiz, iltimos. Aha. Va o'zingizlarga javob beryaptinglar, patronat. Kechirasiz, soatim buzilib qolgan edi. Hoppa, soatingiz buzilib qolsa to'g'ri kelgan ustaga olib kelaverasizmi? Men sunnat ustasiman. A, nima bo'lmasa ustaxonangizni tepasiga soat ilib qo'ydingiz. Nima ilib qo'ying? Nima ilib qo'ying? Rahmat. Rahmat. Yangi yulduzlar. Marhamat, savol olish navbati. Vandan Toshkentda. Demak, osmondagi bolalar jamoasini savol ekan. Vandan Toshkentda. Birinchi demak, yangi yulduzlar. Vandam Toshkentda, marhamat. Jonim, sizga kim yoqadi? Vandammi, Jeki Chanmi? Jahon akam kimga o'xshaydi? Vandamga. Unda menga Jeki Chan yoqadi. Marhamat, osmondagi bolalar. Turon javob beradi demak. Vandam Toshkentda, marhamat. Bizlar uni qayerdan bilamiz? Toshkentga kecha keldik-ku. Umuman o'xlashga qo'yasizlarmi? Rahmat. Rahmat, Sadulla. Dizayn. Ha, savolni o'qiyapsan-da sen hozir. Hujjatlaringiz. Urf-odatlaringdan. Rahmat. Kimni ko'ramiz yana? Alo. Vandam Toshkentda. Vandam Toshkentda, Jetli Qarshida, Jahongir Turkistonda. Rahmat. Rahmat. Marhamat, Vandam Toshkentda. Dadu. Ha oğlum. Vandam Toshkentda ekan. Ha nima bo'pti? U sizning o'g'lingizmi? Ha, mani o'g'lim. Nima, kim o'g'limi? Uni ayendan so'raysan borib. Rahmat. Va o'zingizlarga javob beryaptinglar. Marhamat. Vandam Toshkentda. Gollivud kino yulduzi Vandam Toshkentga keldi va o'zbek filmlarini qayta ishlab chiqdi. O'z homiyligi asosida va shundan keyin o'zbek filmlari Mahallada Dudu Vandam, Kelgindi Vandam, Vandam Bacha, Vandam Toy, Kelgindi Vandamlar, Chinor tagida Vandam, Sen Vandam emassan, Yetim Vandam emassan. Vandaming Van deb nomlanadigan bo'ldi. Rahmat. Rahmat, marhamat, Farpinator jamoasi. Oxirgi savol sizlarga qoldi. Alo jamoasining savoli. Men oylik oldim. Men oylik oldim deyishyapti. Kelajak to'g'risida gapirishyapti bular. Demak, yangi yulduzlarda javob tayyor ekan. Men oylik oldim deb savol berishyapti. Har oy oxirida erkak kishi oylik oladi. Erkak kishi oylik olganda uyiga boradi. Uyda esa peshonada ikki xil iz paydo bo'ladi. Ya'ni bu erkak kishida mana bunday izlar tushishi mumkin, ayol kishida bunday izlar tushishi mumkin. Marhamat. Pul qani? Qayerdan bilasiz?
Rahmat. Turan jamoasi. Men oylik oldim. Men emas, Allo aytibdi buni. Har bir siz aytdingiz-ku, olim aka, endi qachon kafega boramiz? Rahmat. Rahmat. Oylik olganda. Mana kim tayyor? Farpinator. Bolla, ben oyla aldım. Ketti duşka boramız. Duş işleme yaptı bugün. Pulim olmasa yağmuram yok muydu? Rahmat. Rahmat. Otabek. Osmondagi balalar cevap verdi. Men oylik aldım. Onda sizlar ham homiylik qilinglar. Keyin boshlandi. Mahallada dudu alo, alo iman, alo vacha, alo toy. Kelganda alo. Ya yana. Rahmat. Dizayn. Men oylik oldim. Abdurahmon rostdan ham oylik oldingmi? Ha, oldim. Voy zo'rku. Yetdim-ku zo'r yashayapmiz. Rahmat. Va tushunish bo'yicha o'zingizlarning javob variantingizlar faqat. Marhamat. Domla oylik oldingizmi? Ha, oldim. Menga qarang, quruq oylik yashasa bo'ladimi? Bilmadim, harakat qilib ko'rmaganman. Rahmat. Rahmat. Aziz dostlar, mana ikkinchi shartimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bitta chiroyli qarsaklar ostida jamoalarga keyingi shartga tayyorgarlik ko'rishlari uchun ruxsat beramiz. Marhamat jamoalar. Keyingi shartga tayyorgarlik ko'rishlari mumkin. Maestro muzika. Toshkent to'qimachilik va yengil sanoati instituti dizayn jamoasiga qo'yilgan ballar. Marhamat. 6 6 5 5 4 ball. Rahmat. Nukus davlat pedagogika instituti Turon jamoasiga qo'yilgan ballar. Marhamat. 5 5 4 4 3 ball. Rahmat. Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti a'lo jamoasiga qo'yilgan ballar. Marhamat. 5, 6, 4, 5, 2 bal. Rahmat. Toshkent davlat aviatsiya instituti, osmondagi bolalar jamoasi o'qilgan. 6, 6, 5, 6, 4 bal. Rahmat. Toshkent davlat agrar universiteti, yangi yulduzlar jamoasi o'qilgan ballar. 5, 5, 4, 5, 2 bal. Farg'ona davlat politexnika instituti, Farpinator jamoasiga qo'yilgan ballar. Farpinator. 4, 6, 4, 4, 4 bal. Rahmat. Ko'rik-tanlovimiz davom etadi. Talabalar hazil tomoshasi deb nomlanadi keyingi shartimiz. Bu shartda hazil mutoyiba, satirik, hajmi, yumorga boy hazillardan teng foydalanish so'raladi. Bu shartimizda ham birinchi bo'lib Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutining dizayn jamoasi boshlab beradi. Rahmat. Dizayn jamoasidagi siz bilgan sevishganlar va nihoyat oila qurishga qaror qilishdi. Va ularning krutoy onalari krutoy sovchilikka chiqishdi. Rahmat. Kelishilgan pulni olib keldingmi? Qanaqa pul? Qalam puli, quti. O'g'lim, diplomat topchi. Yaxshi, tovar qani? Tovar shutdi. Qizim. O'g'lim, tovarni tekshirib ko'r. Xo'sh, hali. Kelishdikmi? Qani?
İlohami. Qo'sha qarib baxtli bo'lsin. Xuddi. Oradan yillar o'tdi. Siz bilgan yoshlar farzandli bo'lib, ularning farzandlari ham ancha voyaga yetdi. Voy voy voy. Adasi o'xshagan qiz. Ada deb qo'ydi, qani ada deb qo'y. O'g'ling ham o'zingga o'xshaydi, qondan to'y qiz. Telefon, mani so'rasa man yo'qman, ishxonadan so'rasa. Alo? Ha? Uydalar, uydalar. Bugun nima ishga bormadilar? Voy, men senga yo'l degan dedim. Nima menga baqirasiz? Sizga emas, menga telefon qildi. Alo, uydalar dedim-ku, kim men? Tergigandan ko'ra, aktyorgan o'g'lingizni tergay. Qatti yurdi shu paytda. Etgancha o'g'ling ertalamada pul olib ketuvdi. O'qituvchi muzeyga boramish qanaqadir. Shunaqa deng. Mana bolalar ko'rib turganingizdek, bugun san'at muzeyidamiz. To'rimizda Picasso'ning 5 hakam nomli asari, sal chetroqda esa Dalining archalar nomli asari. Ey bolalar, o'zi to'kilib tushib turgan haykalga tevalari qancha joy ekanlaringizsiz? Qani Ibrohim Etchi, senga Leonardo da Vinci'nin ayol surati tushirilgan tasvirda nima ilhom baxsh etdi? Leonardo da Vinci'nin asardagi ayol juda ham chiroyli ta'sirlangan, lekin undagi ranglar bor, yaxshi bergan, uyg'unlashtirgan. Molodes, molodes, senga 5 bor oqa. Qani Muhammadali, senda bu qanday yoqdi bu asar? Bilasin domla, shu rassomam ko'cha ko'rgan odammi deyman, mana shu ayol tasviri tushirilgan suratni figurasi yoqdi-da. Uyatsiz, tez chiqib ket. Qobil, sen o'zing gapir oqa. Menga bilasin. Men ham tez chiqib keta qolay. Uyatsiz. Balkim senga ham bu suratda ayol figurasi yoqqandir, a? Domla, nima men haqimda uni xayolga boradi? Menga u ayol figurasidan ko'ra-chi, yonim turgan ayol figurasi chetki yo'qmi? O'zing shunaqa tushuningni chiqma bizdan uyga umuman, e? Ha, tinchlikmi, nima bo'ldi? Alo, jon qo'shning, jon qo'shning. Nima deyapti? Uni aytish bo'yicha biz oilamiz bilan mushmiz. Kim bu? O'tirib o'zim ochaman. E? Hech kim yo'q, adashdi. Qizing qani? Bilmadim. Dugonalarim bilan aylanib kelaman deb ketuvdi. Ana mo'ylovli dugonalari bilan. Quvonar ko'zlarimiz shundayin go'zal onda, yurkirayin ko'ramiz o'tirib Turkistonda. Qibayimda nima bor, undan ko'ra yur jonim, kinoteatrga bor bo'lib. Uyog'i tarjima qilinmagan. Açılıp geçsiniz mi? Vay! Yenge pomada sürdünüz mü? Rengiz buraya gel. Vay! Mazası yalnız o. Ne miyindir bu gel biz bilen? Mazasını katına alış gereğini bilmedi böyle aslında. Ne ben kızla bile yürümem gelmem. Yak gelin. Yakır rak gelin dedim. Yakır rak. Pomadan alayım ki. Normal mi mazası? Ne miyim? Maksa nasıl uzak? Kızım! Vay adam! İltimas! Kızınızı uğruşmasın. Ben kızım buruşken kekenim yok. Ha, park yok. Bari ben onu uylanamam. Yaş böyle baktır efendim. Ne vakit yaş böyle bulsam? Ben uylanış kitayı yormam. Bilesin oğlum. Hazır ki payette bazı yaş durmuş kırgan aileler tez büzülüp geçişi attı. Şunun için biz de dilekimiz. Uzbekistan'ımızın iffetli kızları yakşı cahiler geçelim bulup o şehirde taş diye koçlarına tılap kalanız. Dünya me kitni hai nafratein, phir bhi dilon me hai chahatein. Dünya me kitni hai nafratein, phir bhi dilon me hai chahatein. Rahmat, rahmat, aziz dostlar, demak, mana talabalar hazır tomoshasi deb nomlangan shartimizda ham boshlab oldik. Siz hozirgina ushbu shart bo'yicha Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutining dizayn jamoasi chiqishini tomosha qildingiz. Sahnaga
Nukus Davlat Pedagog İnstitutu Turan jamoasini taklif etamiz. Marhamat, Turan jamoasi. Bu voqea o'qishni endigina tugatib, yumush qidirib yurgan yigit haqida. Nima ish qilasan o'zi? Yo, menga o'xshab savdo chuqlanasanmi? E, Mag'ir aka? Ha. Siz hali ham bozorda paypoq sotyapsizmi? Yo'q, ay ko'tarildik-ku. Nega? Gamajga? O'. Mag'ir, nima ishimiz mana? Men aktyor bo'lmoqchiman, shu yerga borish kerak. Aktyor bo'lmoqchiman. Diplomingga shaxtyor deb yozib qo'ydi-ku. Menga shaxtyor deb yozib qo'ysan baribir. Aktyor bo'lish uchun avval qo'shiqchi bo'lishing kerak. Ha, shunga ekanda. Har bitta kinoda bittadan qo'shiqchi. Ha? Ha? Mana qarang. Yuring bir zapiska tushaylik. Studiya bormi studiya? Bor, zo'r studiya bor. Qayerda? Ketdik, o'zim olib boraman. Assalomu alaykum. Oo, kelajakdagi mashhur aktyorlar va? Voy. Tanıdın mı şunlar şunlar? E hatta bildiniz. Ha bilemiz biz. Ha sınarını mı yazgan? Ben bilemem olmasın. Sizlerin müzikalini etabiniz. Ne bilemem ben. Kim oturayım? Hoş hizmet yigitler. Hazırlı koyun. Siz aranjörükke montaj kılasız mı? Kılamız. Kılamız. Biz montajam kılamız. Ara arasında şantajam kılıyoruz. Manga şantaj gereğmez. Hüküm. Hazır hammayam koşuk ayta vermeydi. Ben hemen yemezden, düşündünüz mü? Keçiriz. Ege buldu, düşündüm. Merhamet, mikrofonun gizge, alfabetteki harflerini çürüverin, ayıtı verin, yazın olamam. Abi, vakada yedeceğim. Buldu. Buldu, yedin hadi. Maylaka, biz erte geliştik. Yok. Erte geliş şart demez. Ne mi bu? Koşuk da yer o. Hani? Hani? Ahır bu uğurluk ki. Ay! Bu dünyada hamma o'g'ri. Aranjirovchi teng gapi to'g'ri. Aka, sizga gap yo'q lekin. Zo'rsiz. Mana bu mening rasmim, 3-4 rasmim olib qo'ying. A, buni nima qilaman? Ha, biratolaga klip ham ishlab qo'yasiz. Ya? Qo'ymaydi. Hammasi o'g'irlik ishlab yuribdi. Nima masanga? Shohzoda men bu o'g'irlik aytib. Zo'r suyga. Yur o'zim olib boraman seni. Voy, ertalabda aytmaysiz-mi akajon, qayerda bor? Ketdik. Bu yur. Ohang media. Jozibali kuy va qo'shiqlar saltanati. Assalomu alaykum, yaxshi yigit. Nima? Qiz bola ko'rsatgan. Mag'ir aka, sizni oddiy qo'shiqchilarni mashhur qilyapti deb eshitdim. Mashhur qo'shiqchilarni ham oddiy qilib qo'yamiz, ukam. Shunaqami? Ha. O'zimizning estrada yulduzlarimizman. Osmondagi yulduzlarga tengayman. Voy. Ana bu 7 ta yulduzni ko'rdingizmi? Ha. Ular Turkiyadan qo'shiq o'g'irlashadiganlar. Turkiyadan? Ha. Ana o miltirlab turgan yulduz kim? Ha, u yulduz emas. Ha, u sputnik. Voy, ular bir zo'r ashula chiqarishadi, keyin yo'qolib qolishadi. Bor bo'lgim kelar hayollaringda. Ha. Lekin siz ham zo'r ashula chiqatdi. Rostdan? Ha, rahmat. Lekin siz avval raqs bilasizmi? Chosh tashlama. Chosh tashigan kerak yo'q. Ha, bizni yigitlar o'rgatib qo'yadi. Qani yigitlar? Aziz, mende zo'r surnay bor. U sehrli. Agar cholsam, o'ynab ketasan xolos. Yo'q, aka, qo'y, kerak. Aka, kerak emas. Qo'y. Yo, bas qiling. Kerak emas.
Bol bas. Kerak emas. Bo'ldi. Bas. Uf, oynaga qarab olay. Qalidi. Hamma o'z xato va kamchiliklarini oynaga qarab to'g'rilab olsa. Haqiqatan ham o'zimizga o'zimiz tanqid bermasak rivojlanish bo'lmaydi. Bulbul bog'larda tinmay sayraga. Sahna bizlarga ilhom yo'llagay. Do'stlar yig'lamagay. Dushman kulmagay. O'zbekiston san'ati gullab yashnagay. Rahmat. Rahmat aziz do'stlar, davom etamiz. Demak, hozir talabalar hazil tomoshosi sharti bo'yicha siz Nukus Davlat Pedagogika institutining Turon jamoasi chiqishini tomosha qildingiz. Sahnaga Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat Pedagogika universitetining a'lo jamoasini taklif etamiz. Marhamat, a'lo jamoasi. So special. Oh, forget it. Shaftida shahar aylanmoqchi. Alo jamoasi diskotekada. Marhamat. Demak, g'olib Tursun Xo'jayev, Eshon Xo'ja deb bilindi. Забудь, ты меня прости, ты меня начало тёмно. Суннат той бу, миллят той, миллят той бу, суннат той. Ah!
Kolektörlerimiz devam etti. Talabalar hazır tomoshasi şartı devam etti yaptı. Siz hazır yine Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat Pedagogik Üniversitesi'nin a'lo jamoasi mana shu shartga tayyorlab kelgan chiqishlarini tomosha qildingiz. Marhamat, sahnaga Toshkent Davlat aviatsiya institutining osmondagi bolalar jamoasini taklif etamiz. Marhamat. Siz kelardingiz yana har yilgi oxirida. Keling, davla bugun imtihonni boshqacha olamiz. Boshqacha deysanmi? Ha. Savolning safarligi bo'lmaydimi? Yo, men sizga 3 ta savol beraman-da, siz javob bersiz 2 qo'yasiz, javob bera olmasangiz 5 qo'yib berasiz. O, menga yoqdi, qani ber. Nima hayotda qonuniyu, lekin mantiqiy emas. Nima hayotda mantiqiyu, lekin qonuniy emas. Nima hayotda qonuniy emas, mantiqiy emas. Yig'latasan deb bo'pti. Mana besh. Mana siz, ha rahmat. To'xta. Ha. Uning javobini kim aytadi? Mana siz 70 ga kirgansiz-da, 20 yoshli xotiningiz bor. Bu qonuniy, lekin mantiqiy emas. Usha xotiningizni o'zi bilan baravar jazmani bor. Bu mantiqiy, lekin qonuniy emas. Siz hozirgina o'sha bolaga 5 qo'yib berdingiz, bu qonuniy emas, mantiqiy emas. Bolalar, bilasizlarmi? Hozir oxirgi paytda Otabek hamma rolni o'zi o'ynagan bo'lib qoldi. Mani galstugim ham yomib qo'ydi. Tabshir so'ramalaring, hamma rollarni o'zi o'ynayapti. Hattoki meni ham rollarni o'zlari o'ynayapti. Ey, menga qaralaring, bo'ldi. Hozir Otabek kelsa uni ko'rmaganga olamiz, bo'ldi. Bolalar, bitta yengilik bor. Voy ben oyun Jasur ki otaşı kem görmedim. Sevar ben otaşma. Kaçırı. Bahti ben otaşma. Murat ben otaşma. Mazallaga mukofot pulob keldi. Otaşı ki? Bolla kaçırı. Bolla. Yarın finaldan sonra güzelce canavar film işledi. Filmdeki uyatsız joylar neyse karsakları orkalayı bekletirken. Merhamet tomosha qil. Zerikib ketdi. Kino ko'raymikan, ha? Qiziq emas. Wow! Voy, erim keldi. Assalomu alaykum, odasi. Qalaysan? Qalaysan? Nima qilasan? Kino ko'rayapman. Qanaqa kino? Zo'r kino. Qani qo'ychi? Ko'rdingizmi? Bo'ldi, bola uyg'oq qoldi. Ertaga eng qiziq joyda. Siz ko'ring, o'zingiz ko'ring. Ha. Xotin. Filingizga bitta chiroyli qarsagingiz. Zana komandani bir savol qiynayapti. Jamiyatimizda ayollar ustunmi yoki erkaklar ustunmi? Bu savolni yechish uchun ayollar vakili sifatida Otabekni hamda erkaklar vakili sifatida Jahongirni taklif qilamiz. Marhamat. Marhamat bellashinglar. Qizlar davay qo'llab-quvvatlaymiz mali davay. Qani bolalar ko'proqmizmi? Qani bolalar? Birinchidan, bizda bor narsa, sizlarda yo'q. Mejdi prochi bizda bor narsa ham sizlarda yo'q. Men aqlli to'man, aqlli. Men ham chiroyli to'man, chiroyli. Kerak bo'lsa o'sha aql bilan Sezar butun dunyoni boshqargan, to'g'rimi? Ha, o'sha Sezarning zati Kleopatra chiroyli bilan boshqargan.
Kleopatra'yı koyup dururken erkek kişiden 7 kadar uzatsa boyda oksanlar. Ne dediler bu oğlan ha? Bize üyden çıkışımıza şart demez. Koynumda bir yar, köngülümde bir yar. Bize üyden çıkışımıza şart demez. O yüzden bize de çıkma sana ginekologla köp, ginekologla. Bize de urologla köp, urologla. Bize için doyumcu kırlanı yuvamızı, sigırlarını sokağımızı, avukatlarını kılamızı, dazmol kılamızı, hamasını bize kılamızı, bize. Kim uçun, kim uçun? Bize için kıynalıp iki kat bolu yuramızı, randomda kıynalıp tuğamızı. Kim mi hizmeti, kim mi hizmeti? Kuttu ozunu hizmeti de kim mi hizmeti, kim mi hizmeti? Bilesem bize de ki meşhur ayarlı kop. Mesela Gülselam Mamazayit ve... Bize de Azad Bek Nazar Mekfun'dan meşhur rol. Firuze cümle yazma. Avaz Bek Alimov meşhur rol. Şahzade. Sardar Rahim Khan. Sardar tekşir kuruşken kastar ataligini. Hoppe taşabak ver. Salle şim ki işi ozu. Bize de organdiler, bize de. Zato salle saç usturuşu bize de organdiler. O yüzden bari yazar kız balığı okşap gitti o sile ve bir şey. Ayo ne mi doğası? Ben yakarayken kim yapır olsa? Ay tırnağım şu iş. Buldu balı. O yüzden cemiyette ayollarla erkeğiyle hiç çıkış olmayken. Yok dostum, adaş değil. Ular, konuklar ve zükkalarda dost ve kadır dondurlar. Rahmat, rahmat. Demek talabalar hazır tomoshasi şartı devam etyapti. Siz hozirgina ushbu şart bo'yicha Toshkent davlat aviatsiya institutining osmondagi bolalar jamoasi tayyorlab kelgan chiqishni tomosha qildingiz. Bitta chiroyli qarsaklar. Xuddi shu shartimiz, ya'ni talabalar hazır tomoshasi şartı ajratilgan vaqti 5 daqiqagacha baholash 4 ballik mezonda sahnaga Toshkent Davlat Agrar Universitetining yangi yulduzlar jamoasini taklif etamiz. Marhamat. Mening toshim yo'qoldi. Hayotim mazmuni bo'lgan toshim. Toshingni keltiring. Toping toshimni. Men unsiz yashay olmayman. Hayotini tasavvur qiling. Shohim, mana shohim toshim. Rahmat sizga kattakon. Farmon! Shohim! Shohim! Ha! Farmon oli! Xevaze jamoamizni tashkil qilganimizga 15 yil bo'ldi. Mana bu yillar o'g'loq yillar edi. Shohim, qo'g'ani kirilchada yozilgan ekan, men bilmayman, o'qing shohim. Bering, men o'zim o'qayman. Ko'zoynak keltiring. Bering. Mana shohim. Kimniki bu? Jassiniki. Hisob qo'ying. Bilasizlarmi, meni huzurim doim o'ynab kulib yuringlar. O'ynab. Xo'p, shohim. Şahım! La ben! Kızı rengizge tükü uç kipti. Ölçegeni mi? Ha, yenige boyu ölçegeni. Menge karay, kırgızıyım. Ne manı? Bay oleyine tükü uçunu. Tükü uçunu, kırıyla. Tükü uçular! Vay! Assalamu alaikum, yaşlı mısınız? Yaşlı mısınız? Yaşlı mısınız? İki taş bunlar, iki taş. Ha? Ölçesin! Şahım yeni mi? Yok, ularını ölçesin. Menge karayın? Menge karayın? Bugün mi yertek yok ki yertek mi bugün? Şahım, benimce keçe bugün. Vay, otken günü kanı bunda. Kıdıram. Otken günü. Vay. Vay, giz manasından bitti mavzu. Şahım, bana bu haram yelen ayak sizin stolingizge oturup alıptı. Şimdi bolsun. İyi. Mening mening bulbulum yok. Bulbul. Mening hayotim mazmuni bo'lgan bulbulum yok. Bulbulingizni qayerga qo'yuvdingiz? Bilma
koyman, maşı yer deydi. Şokum, bülbül ingiz kafasda. Alıp tutayım. Bülbül stüdyo. Sayran bülbülüm, sayran. Şükür ekanı bağırsınsın. Sayran iman. Sayran. Sayran iman, 15 yıllar bir sayran iman. Sayran iman. Sayra gomman. Sayra. Sayra miyman. Oy cellat. Oy cellat. Kıskılım. Hay. Uamak. Kıskılım. Neye karay? Siz benim raksımda patbas sayra olmadınız. Borin yok olayım. Ben özümde maslı bülbül olamam. Uamak. Siz sayrayın. Kan ne bularsın şahım? Mıhtı buladın. Bo'ladimi shohim? Bo'ladi. Bo'ganda qandoq. Shohim, qop qora qarang. Nima qora? Yo, qora bayimmi, qora toyimmi? Men zerikdim, o'yin kerak menga. Qandaydir o'yin. Shohim bo'lmoqchi o'yin. Marhamat. Menga o'yin. Hay. Qarang shohim. Bu. Hey. Hay, shohim. Ha, men mayli, men. Zerik mayli. Sakrang. Sakrang. Foyil shoh, foyil. Mana o'kim, Amronxon. Tosh bo'lmas, otish bo'lmas, so'ralmas. Xon huzurida boshqa xon, voy jallod. Siz menga qarang, siz ham qarang, siz ham qarang, siz ham qarang, ikkalingiz ham qaranglar, payib yalib ketibman. Haliga qora bor-ku? Ha, bor. Qora bayirmi, qora toyirmi? O'sha yoningizga kirsinmi yo o'zing chiqasizmi? Kirgizing, kirsin. Qora bayir? Qoraxon. Voy. Apsha! Shohim, sizni tushiraman. Yo'q, tushmaysiz. Juda ham yaxshi tushiraman. Ro'molchamni olib bering. Vay bilim! Siz de ya, akır bizde deklarant plus var. Ne oldu? Şut siz şahım! Şişi soplayıp şah sınıp kaptur! Ne oldu? Olgan olmakken tersin şilabandım suyu ki takalıp sındır. Oğlum çık ne oldu? Osman'daki ballar ki prikol verim anki kalıp oldu. Ne oldu? Ne oldu? Bobra kanı kalanını olamandım, tokçaki çıkan eken, kolunu satamandım, yerine paka düştüm. Vay bobra kanı! Kemal'ı tam yandı. Dekene tam yandı. Rektörle koçada kaldı. Ama şahım, kontraktın zahak yandı. Vay kontrakım! Vay kontrakım! Vay şahım! Men yiqlama aytdim yerasin dastingdan han kontraktlar ham bo'lib ketdi qastingdan Shohim soat 8:30 bo'ldi voy jumbon boshlandi voy jumbon men sevgan serial marhamat Umuman bugünkü belgelenen şartlarımızı yakullayatken cemaamızını, yani Farg'ona Davlat Politexnika Institutining Farpinator cemaasını ushbu şart boyunca sahnaga taklif etamiz. Marhamat. Mana bugün finalga hamma jamuljam, hakamlardek bo'lmas hech qaysi odam. Kutmayin bugün do'stlarim Maslikovni ham. Olim akan oldida Maslikovga dam. Qali Bobraga O'zim yozdim. aytganchalik. Serialni odatda ayollar ko'radi, lekin ota bilan bola ham ko'rishi mumkin. Ko'ramiz. Odadu, ha'olim. Qo'shnilar so'rashyapti. Ani mani so'rashyapti. Yosh balaga serial ko'rish mumkin emasmi? Hozir qarab turgin nimagaligini bilasan. Men ana ko'rdingmi? Odadu, Ha oğlum. Koşullar soru şey yaptı. Hani bana soru şey yaptı.
Dadın ayağı kottamı diyaptılar. Ha, ben sandakalıgımda mahallede yalangoyak köp yürüyen ben de uşunca ayağım kottu. İyi dadı. Bu nasıl ben yalangoç yürüp başlama kımaz ha? Yani bigimot yetalı oldunuz mu? Kelle büt mü? Köz bor mu? Bu içki bigimot emez. Sizden sonra gelin yok, itten sonra yapın. Dadı! Ha oğlum! Koşular sonra şey yaptı. Ne bana sonra şey yaptı? Ay saçlar süpürgü mü diye yaptılar. Uzunuzge, uzunuz işlet yapızıp koy, bor. Can't touch this. Dadı! Ha oğlum! Koşular sonra şey yaptı. Ne bana sonra şey yaptı? Dadı otga o'qnishonga aniq deganmi yo sen otga o'qnishonga aniq deganmi deyapti. Uni bilmadim u ayin otga cho'mich aniq deyadi. Can't touch this. Assalomu alaykum nomla. Ey garang. Qatta ko'rgansan, ho'kiz bilan laylaydi yonmay o'tirganini. Kechirasiz ona bo'lmasa men uchib ketdim. Mejora de hacer temblar las paredes. Ben sambatta şuru kimisem? Hatta ben şuru... Yüstük yakılı yaptım enge! Canım süren canım fida, kalbim süren kalbim fida, pul sürseniz elbida. Ümit Eke, hazır bana yana bir mert ofsiyiz, ben bütün ömürge sizge öyleme. Oh, yakışı buldu o yıklandırganıyız. Can't touch this. Ümit Eke! Ümit aka, mana shu daryoga hozir o'zimni tashlasam, meni qutqararmi deysiz? Nima? X desam tasharmi deysiz? Ümit aka, meni sevasizmi? Men sizni juda ham qattiq sevaman. Haliga telefonimni puli tugayapti. Ha, bu telefoningiz markasi qanaqa edi? Ha, Sony er yuqsin. Ha, yuqsin, yuqsin. Kechirasiz. Ben sizi sevişke kurbum yetmesen geldim, ben sizi hürmet kılarken ben halas. Valla dişim ağrıyor. Dişin sağlaştı, üstü usulü var. Bir gün dikmete çıkıyoruz gerek, bir yıl dikmete çıkıyoruz barış gerek. Ve bir o dişe burun tıkması gerek. Dostumuz Batır, Ali kesel konu yatıp diyor. Boş, boş. Uzağa yatadı şekili. Vrat bilen geplaştınız mı? Yo, ben sistrani kurdum. Valla, savol. Hoş. Üylengen yigit bilen, üylenmegen yigitin ne farkı var? Hayır, biz yokşagen üylenmegen yigitlerdi, çüygenime geldi ucuzlar girerdi. Ha, üylengenlerdi ucuz yanıda yatadı. Can't touch this. Yana bitta savol ki ne yaptı değil mi Murat? Sanat. Ayizdi köprü, yaş görersin mi? Ya, dedi yüzü köprü, yaş görersin mi? Bizde vaziyet umuman başkaça. Dadam ayağım yaxşı kuradı mı? Aralaşmayayım mı? Can't touch this. Can't touch this. Assalamu aleyküm. Bu tarzını boşlayamaz. Mahkamova, doska gel çıkayım. Mahkamova, hazır bizde ders. Ha, kanaka ders. Bizde ders hazır modada bas. Bizde hip hop modada. Kızlar. I like to move it, move it. You like to move it. Rahmat aziz dostlar, siz mana 3-chi shartimizni, ya'ni talabalar hazil tomoshasi shartini ham yakunladik. Eslatib o'taman, baholash 4 ballik mezonda. Ajratilgan vaqt esa 5 daqiqagacha edi. Marhamat, hakamlar hay'ati agar tayyor bo'lsa, 3-chi shartimiz, ya'ni talabalar hazil tomoshasi sharti bo'yicha o'z baholarini e'lon etsanglar. Birinchi bo'lib Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutida dizayn jamoasiga qo'yilgan ballar 4 4 4 4 4 ball. Rahmat.
Nukus Davlat Pedagogika Institutining Turon jamoasiga qo'yilgan ballar. Marhamat. 3-3-3-3-4 ball. Rahmat. Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat Pedagogika Universitetining a'lo jamoasiga qo'yilgan ballar. Marhamat. 4-4-4-3-4 ball. Rahmat. Toshkent Davlat Aviatsiya Instituti osmondagi bolalar jamoasiga qo'yilgan ballar. 4-4-4-4-3 ball. Toshkent Davlat Agrar Universiteti Yangi Yulduzlar jamoasiga qo'yilgan ballar. 4-4-3-3-3 ball. Rahmat. Hamda shartlarimizni yakunlab kelayotgan jamoamiz Farg'ona Davlat Politexnika Institutining farpinator jamoasiga qo'yilgan ballar. 3-3-3-3-2 ball. Rahmat. Hali, aziz tomoshabinlar, aziz muxlislar, bu hali hammasi emas. Ko'rik tanlovimizning oxirgi sharti bu musiqali chiqish sharti. Bu shartimizni ham birinchi bo'lib Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutining dizayn jamoasi boshlab beradi. Marhamat. Yigirmata bekorchi namoyish etadi. Qolgan bekorchilar baho qo'yadi. Kelinlar yig'ib, hakamlar qo'zg'aloni. I like to move it. You like to move it. Ko'rdingiz ayjon ma'mullaringizni birinchi bo'lib kichkinasi boshladi mana qalarda o'ynab mana kelib uzr ani kattasi keyin diskni qo'ydi manikinimi yo'q sizkini topishmadi uni men ham shoshgan topolmadim tez kirib chiqdim dattarobchis chaqir hakamlarni hakamlar ulamela jarima bal olib tashlaymiz Chaqir, birinchi hakaming. Birinchi bo'lib Boburjon hakamimiz kiring. Ay la la. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Ko'p osil tirib turmasan, sumkani oching, ichidingni soching. Oyi, cho'ta cho'g'i kam. Nimaga cho'g' ekan, Boburjon? Oyijon, mazza qilib kivizni ko'raman deb yozgi binoga boruvdim. U qishqicha ko'chirilgan ekan. Borsam bilet yo'qdi. Shunga axranlilik ish bo'lsin berishga to'g'ri keldi, oyijon. Voy, men axranlilikka bergan biletimni nima qilishyapti? Endi oyijon, bilasiz, kulani ham bola chaqasi bor, o'zi ham tirinchilik qilish kerak. Bilet sotib o'ltirsam, bolalar keldi yonimga. Keling kelishaylik deb ming soldi karmonimga ming soldi yana ming soldi karmonimga o'taveray plan tuldi ey abid bo'ldi ey Alo ha oxirda kutaman bo'pti davay Sotdi. Sizga oyligingizdan nima beraylik, Boburjon? Birini ko'rib fikr qil, birini ko'rib shukr qil deganlar. Ey, meni qo'shmasdan, maqol siz davom eting, Boburjon. Bir hakamga ham zal kerak, ham bal kerak deganlarida. Alo, Rossiyskiy kovendi ko'tariladigan yaltiroq bal boru. O'sha yoqdi-da, o'shandan olib bering. Voy, sallaga bal chetelligicha yotib olib ko'tarasanlar. Ala. O'zimizniki eski bo'lsa ham, sotdik aytaman, kerosinga emulsiya qo'shib kraskala beradi. Sal kerosinnikida keladi-yu, hech narsa qilmaydi. Va! Seriyozlikla o'ylayman. Oyijon, injuliylaringiz jonimga tegdi. Shunaqa qursangiz ketaman. Qoqa ketas. Sovchiga. Masli ko'p bormi sovchida? Ha, boring, bora qoling. Ketsiz, keturing. Oyinalay. Chaqir keyingi hakam. Sulyudishi olimjon.
Peymanımız büyünüp gelirim de. Ay can sizge 100 gram salam. Ha bu salam 400 gram mı gömü değil mi? Ay can bu spirtu kol dağını sürüşü attı desem ama kızı dağını uğruşu at gene geldi. Ay can. Öyle gizli böyleyim bir hakkı. Böyle. Öyle gizden ne mavi veriyor sizge oğlum can? Anu haligi varu haligi. Serbest mi? Vay. Pulsar mı? Vay! Ano siz hiç yedik ondansınız. Haa, baltik etti mi? Vay! Haa! Haligi borun, haligi! Ne mi? Distansiyonlu mikrofon. Ano simligi bu muydu mu? Vay, bu muydu de, uuu! Ne? Nukul ano, minbar oldu, yapıramansam sim asılıp dururadı. Vay, asılıp duradığın yok mu iyi kaldım? Vay! Mayla, mayla, mayla. O bir okulayın. Sattı yaz koy, alınca hangi bitti distansiyonlu. Vay, ay can rahmat. Vay mali mülpilim, mülpilim hakemim. Sotkarı kimdir geldi? Hazır. Bitti ayol sorup kepti. Gelin, gelin. Şükür küm küm, şükür şükür küm. Ünde iki ağız gapım var. Hey! Şükür bibi bile bölerler. Gelin. Sen alıp gülün, kaç da veriyin? Ya hemen var, su alıp gelin. Kana kaç sen, gazın gelsin mi? Susuz! Çakır kengi hakemini. Sülü dişi! Vay beni boyu boyunca hakemim. Assalamu aleyküm ayıcan. Vay ve aleyküm assalam. Aktör, redisör. Yetme gene ki hanım. Vay, sot tozsiz hali o'sha o'shasiz-ku? Gitara. Yo, tor. Oyligingizni bera qoling, boy. Men ola qoling, oyjon somkasi bilan sizga. Sizga nima olib beray bu? Oyjon menga kiyishdimi kerak emas. Yaxshisi mana sotdiga olib bera qoling u bilan. Sotdi senga nima olib beray? Menga bilasizmi, anu bozorda turadi, uch o't kiysan. Meni yuqqa olib bering, menga tezroq oyjon. Modni bo'layin, mini yubka yarashmaydi sizga aslo ofsin jon. Agar kalta kiysangiz. Ey, jonga dedi o'zi fanagrammachi jonga. Shuvoy bilasiz. Jon, shukr aka. Mana bugun dizayn jamoasi fanagrammadan foydalanishi bizgan tarzda. Eshitinglar. Fanagrammadan foydalanadigan va shuvoy etishga duxi yetmaydiganlar sizlarga bag'ishlanadi. QVZni saviyasini ko'tarish uchun. Mikrofonni balandroq qo'yasiz. Mikrofonni. Bolalar, uy nota. Yo yo, uy nota balandlik qiladi. G notadan olamiz bolalar, g. Qoyalarni topa olmasdan adashdim, u ham yetmay sessiyamni topa olmasdan adashdim. Umidvor bo'ldi ko'ngil visoling lazzatidan, ammo hakamlar qo'ygan bahosidan adashdim. Qaydalganim bo'ldiroz, pul cho'ntakda qoldi oz. Qaydalganim bo'ldiroz, pul cho'ntakda qoldi oz. Bu o'yinning tugalmas rasxodidan adashdim. Bu o'yinning tugalmas rasxodidan adashdim. Bu
yaxshi. Ey muxlislarning olqishi yo'qligida charchadim. Aslida biz Qivizga kelib hech qachon adashmaganmiz. Bizning niyatimiz yurtimiz yoshlari ham hayotlarida hech qachon adashmasinlar. Chunki bizlar O'zbekistonning kelajagimiz. Kelajakning ovozim. Davom etamiz. Musiqali chiqish sharti bo'yicha sahnaga Nukus Davlat Pedagogika Institutining Turon jamoasini taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Hukmingizga havola etilayotgan ushbu domlaning dars o'tishi qalblarni oz bo'lsa-da tebratishini yaratgandan umid qilamiz. Hurmat bilan Just I love you, only you. Wah! Wah! Ochar! Ochanga! Ketch! Xortalar! Mana bu holatni o'zbekchasiga hayajon deydi. Ruschasiga mandraj deydi. Ochar! Talabalar, bugun sizlar bilan savdo degan mavzuni o'tamiz. Xortalar, bizlar savdoni toshkentliklarda o'rganishimiz kerak. Ha. Ular bozordan biron nima olmoqchi bo'lsa, Alayskiy bozoriga borib ko'radi. O'rigizorga borib oladi. Zo'r. Domla, pomidoringiz nechi pul? Pomidor 200 so'm, mana olib keting. Bitta bering. Mana. Savdo degan shu narsa bo'ladi. Domla jon. Domla, siz bilasizmi? Kelajakda men qorbobo bo'lmoqchiman. Nimaga endi? A, 1-yanvar bir kun dam olib, keyin 1 yil davomida dam olaman. Voy, mana o'xsam bo'lar ekan shu qorbobochilik-a? Ey, Domla, seni dekan chaqiribdi. Sen emas, sizni. Yo'q, u bizni kecha chaqirgan. Mana qaranglar. Qanaqa muomila bu bo'lar ekan? Kap katta odamdan sansirab gaplashyapti. Agar men shu bolaning o'rinda bo'lganimda, baq degan bo'lardim. Bu bola surbet surbet. Bu bola surbet surbet. Bu bola surbet surbet. Bu bola kim? Surbet. Hey muxlislar va talabalar. Meni dekan chaqiribdi. U meni nima qilishini bilmadi bu. Lekin men uni boyagi masxara poz domlani dekan Toshkent chaqirgan malaka oshirishga yubordi. Malaka oshirishga emas, malaka oshirishga. Insof bersin, insof bersin, insof domlalarga bersin, domlalarga domlalar. Domlalar. Ay, o'shir mana musiqamni. Hamma odamlar keldimi? Assalomu alaykum. Ha, masxara bas? Nima kechigib yubsan? Ha, soating necha bo'ldi? O'zbekistonda soat 19 dan 20 daqiqa o'tdi. Nima deyapsan? V respublika 19 dan 20 minut o'tdi deqadi. Xo'p, hisobga olamiz. Damlalar, sizlarni malaka oshirishga chaqirganining sababi sizlarda talabalar sessiya paytida bir taktikani yaxshi qo'llar ekan. Mana shu taktikani yo'q qilish uchun sizlarni shu yerga yiqqanman. To'g'rimi? Faras qiling, ko'z oldingizga keltiring. Sessiya paytini futbol maydoni deb olamiz. Demak,
sessiya paytini futbol maydoni deb olamiz. O'sha mana bu darvoza. Bu darvozani dekan qo'riqlaydi. Ya'ni bu darvoza dekanning cho'ntagi. Men dekanning cho'ntagini shunchalik katta bo'ladi deb o'ylamagan ekanman. O'ylash kerak. O'ylash kerak. Mana bu dekanning cho'ntagi. Mana bu ustalasi bu zamdekanlar, ya'ni himoyada. Mana bu center polyada esa. Mana bu center polyada dona domlalar. Mana bu darsni ko'p qaldirgan talaba, starsta hamda zamstarsta. Demak, sessiya boshlandi. Darsni ko'p qaldirgan talaba soqqani zamstarsiga, kechirasiz, soqqa debman, topni zamstarsiga oshiradi. Soqqani zamstarsiga oshiradi. Zamstarsi domlalarni oldab, suldab, uytib, bitib, o'ng burchakka yuguradi. Mana bu yerga yuguradi. Hali endi mana shu narsani bartaraf qilish uchun zamdekanlar shaptalay beribdimi? Ana shuda mamma. Tab zamdekanlar pul ko'rmagandek, kechirasiz, soqqa yo top ko'rmagandek hammasi mana bu yerga yig'iladi. Mana bu yerga yig'iladi. Hammasi shu yerga yig'iladi. Zamdekanlarning hammasi shu yerga yig'iladi. Shu paytni kutgan starsta chap qanot bo'ylab tezlik bilan darvoza yoniga keladi. Mana bu yerga keladi. Shu paytda zamstarsni soqqani, voy bu soqqani deb to'pni darvoza oldiga tepadi. Mana bu yerga tepadi. Mana bu yerga tepadi. Ham starsta to'pni chiddatlik bilan dekanning cho'ntagiga mana bu yerga gol uradi. Gol, voy bu gol. Men qarayman, hayron qoldim. Nega endi to'p mana bu yerda kapkatti bo'lib turdi-yu, darvozaga kirgandan keyin kichirayib qutdi. Ay domla, ha zamdekanlar bekardan bekarga yugurib yurgani yo'q. Ha, ularning ham bola chaqasi bor, ularda ham mana. Ay, sen nimaga menga ahvol o'rgatasan? Chiqanaqa chiqib ketarman. Domla, bu taktikani paxtakorga berish kerak-a? Ay, yo'q bo'lsa bo'lsin. Ya Azizbek, Azizbek, sen nechinchi yilsan o'zi? 82. It ekansan-a? Nima? Yo'q, mushalingni aytyapman, tug'ilgan yilingni. Bo'ldi, bas qilinglar. Ye, katta domla. Ha. Aziz, agar 82 yil bo'lsa, ova. Faqat bakalavrni bitirgan bo'lsa kerak-a? Almaydi. Axir magistrda o'qishning o'zi bilimlik kamlik qilmaydimi? Ay. Bo'ldi, bo'ldi. To'g'ri aytasan. O, masxara bo'l. Bas qilinglar. Sizlarda hamma damlar senga o'xshagan masxarabozmi? Balkim talabalar ham senga o'xshagan masxarabozdir. Bo'ldi. Qanaqa odamlar o'zi? Yurakdagi dard, ko'zdagi yoshni yashirish uchun masxaraboz rolini o'ynab kelganman. A sizlar esa. Mening talabalik oltin davrim qiyin vaqtlarga to'g'ri kelgandi. Savdo nimaligini bilmasdik. O yaxshi o'qish uchun, yaxshi kiyinish uchun oyim bechora ikkalamiz jivachka sotganmiz. Xuddi sizlarga o'xshab kursdosh qizlar ham ustimdan kulgandi. Lekin men unga xafa emasman. Birinchi bo'lib O'zbekistonda bombi bom degan jivachkani men sotganman. Hazil qazlashdim. Sizga bir savol bersam bo'ladimi? Yig'lamang. Bir savol beray qalay? Yo'q. Bo'lmaydi. Chunki hozir final qo'shig'i yangraydi. Qabristi bulbuldim, bo'larma sana. Babalar mirasi, aziz vatan bo'l. Yetim qanat. Özbekistan'ım.
Rahmat aziz dostlar, ko'rik tanlovimiz davom etadi. Oxirgi shartimiz, ya'ni hangoma musiqali chiqish sharti bo'yicha siz hozirgina Nukus davlat pedagogika institutining Turon jamoasi chiqishini tomosha qildingiz. Navbatdagi jamoamiz Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universitetining a'lo jamoasini sahnaga taklif etamiz. Marhamat. Yoshlar, yoshlar, yoshlar. Hamma yoqda yoshlarga e'tibor, yoshlarga ishonch. Bu yaxshi narsa. Lekin qariyalarni unutib qo'ymaymiz ekan-a? Qariyalar telekanali o'z ko'rsatuvlarini boshlaydi. Soat g'deta 6:30 larda Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deb nomlangan sotsial siyosiy iqtisodiy ijtimoiy hamda madaniy ma'rifiy musiqiy ko'ngilochar dastur efirga chiqadi. Ko'rsatuvni Tolibjon Isroilov olib boradi va qaytarib olib kelib joyiga olib qo'yadi. Demak, soat g'deta 8 dan 30 daqiqa o'tganda mehr ko'zda ko'rsatuvi efirga chiqmaydi o'rtoqlar. Chunki hamma topildi. Ko'rsatuvlarimizni boshlashda boshlasang boshla. Bu masa o'zim boshlayman degan ko'rsatuv bilan boshlaymiz. Demak, boshladik. Xo'sh qizlar. Xo'p, demak bugun kim birinchi bo'lib boshlaydi? Dilnozaxonmi, Diyoraxonmi? Har doimgidek Diyoraxon boshlaydi. Ha, unda boshling. Voy! Uyalaman. Nimaga? A birinchi qatordagilar hammasi mana mahallamdan. Aha, yo'q. Dilnoz o'zing boshla. Voy yo'q, o'rta qatordagilarni hammasi mana mahallamda. Irodaxon. Ov. Sizni mahallangiz qayerda? Mana mahallam Rossiyada, aylanaylar Rossiyada. Emaylim, agar men Rossiyaga borsam, eng zamonaviy konditsioner va xolodilniklardan olib kelardim. Men Rossiyaga borsam, o'zimga zo'r mashina olib kelardim. Mashina olib kelaman. Konditsioner olib kelaman. Said Murod, Atxon, Adil Murodlar kim olib keladi? Kim olib ketgan bo'lsa, o'sha olib kelsin. Ha? Yo'q-e? A bo'pti, o'zim olib kelaman. Lekin meni ham kimdir olib kelsa, xo'pmi? Qizlar, bu jamoamizdagi oxirgi erkakni ham jo'natib yubordik-ku, endi nima qilamiz? Balkim ularni qaytarishga o'zimiz harakat qilarmiz? Rossiyaga borsam men agar Bahodirni olib qaytaman. SMS'lar yozar har safar. Qolganini qanday aytaman? Qizlar, yaxshiyam shu mestrim yunyonda. Aha. Har oy erimdan pul kelib turadi. Voy, qanday yaxshi. Lekin shu Western Union deganlari pul o'rniga erim o'zini jo'natib qo'ysa juda yaxshi bo'lardi de. Hay, o'zi, bilmaysiz nima qoqindi? Western Union 5% urib qoladigan odati bu. A, erizdan ham 5% urib qolsa keyin nima qilasiz? Nima? Erimdan 5%? Ha? 5% yo'q erni boshimga uramanmi? Chiki chiki yozar, chiki chiki so'alar. Xonimlar va janoblar, xonimlar va janoblar, hozir mana shu sahnaga estradamizda tub burilish yasagan ajoyib xushovoz xonanda, ya'ni meni o'g'lim Sardor Burunxonni chaqiramiz. Kutib oling, Sardor Burunxon. Assalomu alaykum, dada. Yaxshimisan? Men bilan emas, odamlardan so'rash. Assalomu alaykum. Sal muloyim so'rash. Assalomu alaykum. Yaxshi, yaxshi o'g'lim. Qo'shib aytasanmi? Aytaman dada. Qaysi birini aytasan? Ammam to'ydagini aytaman dada. Aytasan o'g'lim. Yaxshilab aytaman. Yaxshilab aytadi. Chaqishdimmi mana? Chalishni ham biladi. Aniq bo'yinga to'g'ri. Chupiradan yurdi. To'g'ri sayinga to'g'ri. Chupiradan yurdi.
Bunday qo'shiqni hech kim ayta olmaydi. Bu qo'shiq aytganda burunlardan pufakchalar chiqib ketadi. Mana, mana. O'g'lim, bitta bo'lsin. Mana. Yana. Mana dedim. Yana o'g'lim. Bo'ldi nana. Nimaga? Mikrofon suv bo'lib ketdi. Chiqdi yo'q. Yana bir marta. Mana. Yaxshi. Qarang, keyingi safar mana shu sahnaga meni o'g'lim kichkinasi, ya'ni uning ismi Quloqbek Rahmatullayevni chaqiramiz. Kutib oling. Ey! Oh! Ey! Oh! Oh! Biz boshqa jamoalarga o'xshab fonogramma aytmaymiz. Jonli ovozda bo'lsa zo'r chiqadi deb o'ylaymiz. Qani endi hakamlar futbolni qo'lga olsa. Qani endi aloqa sermano qo'shiqlar aytsa. Bitta tana bittam dam bari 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 bittam dam. Aytmoqchimiz. Aytishlarga qaraganda, o'zingga nimani tilasang, o'zgaga ham shuni tilagin deyshadi. Endi nima deymiz? Aziz hakamlar, biz sizga bu yil chin dildan chempion bo'lishingizni tilab qolamiz. Aziz muxlis, xayrda svidaniya. Biz uchun bo'lar endi sirada. Toshkent davlat aviatsiya institutining osmondagi bolalar jamoasi. Hangoma musiqali chiqish sharti bo'yicha sahnaga taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Xush kelibsiz. Final, demak to'y. To'yimizni esa an'anaga aylangan katta ashula bilan ochamiz. Sahnada Birrov aka, marhamat. Nozlanib o'tar salam kindiklari ko'ringan voy bunchalar chiroyli qoshlari ham terilgan meni yubka kiyib olgan meni yubka kiyib olgan Shakiradir hayolda
bu ahvalge salıp gitken Ruza apamız kayoqda. Juda ham to'g'ri savol berdingiz, rahmat. Birov aka, iltimos shu qizlarimizga ikki og'iz tilagingiz. Qizlar, men sizlarni gulga o'xshataman. Yigitlar, sizlar suv sizlar. Qizlar, bir narsani unutmanglar. Gul har doim suvsiz, so'liq qolgan. Maslahatim, suvlarni tez-tez almashtirib turinglar. Rahmat. Bugungi to'yimizda yana bir mehmonimiz o'zlarining mehr-muhabbatga to'la qo'shiqlari bilan tashrif buyurgan ekanlar. Kimga bag'ishlanganini esa ijro davomida bilib olasiz. Marhamat. Kim kuladi bu saroyda bizni ko'rib degan savolga javobingiz yo'q yoki hakamlar ketma-ket kuladi, olqishlagan bo'ladi. Nazarim mana hakamda, ballarda balki aynan. Sog'indim olimjon, sahnadagi siz qo'sh, hamisha bo'ling yonimda sog'in aka. Har soniyalar sana, kubukni bizlar o'ylab olim aka. Osmondagi bolamiz, sizni yaxshi ko'ramiz olim aka. Chempion bo'lgan chog'da, dam olamiz chog'da olim aka. Rahmat, bitta chiroyli qarsaginglar. Ana endi sahnada millionlab muxlislar, minglab stadionlar yulduzi, muhabbat kuychisi Anvar Sanayev. Televizya seni sog'indim. Siyon kalaring. Operator seni sog'indim. Siyon kalaring. Qolizini o'zi bir dunyo. Nima san'atkorimizdan urib tashlayapsizlar? O'zicha bu har doimiz Eronidan ashulasini o'g'irlaydi bu. Sen Eroninikini o'g'irlatding, balkim sen unikidan o'g'irlagan dursan. Nima do'st, mana isboti. Ma xorqami go'zashdi, go'zashdi va go'zashdi. Har yerga qo'ssa xordan. Mayli, sizni anikini o'g'irlatdi. Sizga nima bor? Ye bu hamma Hindistonning ashulasini o'g'irlab yetyapti o'zimniki deb. Menga qaranglar, Hindistonlik Eronlik bitta bo'lib tashlayapsizlar. Mana isbotini eshiting. Muhabbat Eronlikni o'g'irlabdi mayli, bu Hindistonlikni o'g'irlabdi mayli. Ha, senga nima bor, Xitoylik? Bu kechda bo'lsa, biz Xitoyliklar qo'shig'ini ham o'g'irlaydigan bo'ladi. Bu mantiqqa to'g'ri kelmaydi-ku. Ishonmayapsizmi? Qani? Men Nanam meso ostalimasa. Kesya basta. Abu Xitoyni ko'rdi, ko'rdi stadionni ko'rdi deyishganman shu, to'g'rimi? Rahmat Anvar Sanayevga, gulduros qarsaginglar. Ana endi yana bir mehmonimiz. O'zbekiston terma jamoasi bosh murabbiyi Rauf Enliyev, marhamat. Ronaldo o'ynar kal bo'lib, Maradona yurar chol bo'lib. Ronaldo o'ynar kal bo'lib, Maradona yurar chol bo'lib. Qasimovga qarang, Qasimovga, qolganlar turar chol bo'lib. Qasimovga qarang, Qasimovga, qolganlar turar chol bo'lib. Futbolistlar, futbolistlar, futbolistlar. Vale, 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 star. Xudo xolisa, jahon chempionatiga chiqamiz, shunaqa. Gulduros qarsaginglar.
Bugünkü toyumuz homisi hamda mehmoni Osmondagi bolalar liboslar galereyasi. Marhabat, navbat ularga. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Demak, sizlarni bugun ajoyib kastdagi kiyimlar bilan tanishtirib o'tamiz. Demak, birinchi dastlab pul topar kiyimlar. Marhabat. Yilning eng ajoyib kiyimlari pul topar kiyimlar. Ana endi keyingisi bir kunlik kiyim. Marhabat. Qizlarimizning ajoyib orzusi bir kunlik kiyim. Keyingisi esa vijdon qiynalganda deb nomlanuvchi kiyim. Marhabat. Mahbuslarimiz kiyimlari. Ana endi keyingisi vahimali kiyim. Marhabat. Yilning eng vahimali kiyimi. Xalqqa xizmat qilgan vahimali kiyimi. Ana endi keyingisi kiyimsizlar kiyimi. Marhabat. Keyingisi, marhabat tanishinglar. Men lekin bilmadim qanaqa bu kiyim. Bilmadim qanaqa. Keyingisi, ana endi murakkab kiyim, marhabat. Va nihoyat muxlislarimiz uchun eng sevimli kiyim, marhabat. Biz lekin biz finalgacha yetib keldik. Demak, quvnoqlar va zukkolar ko'rik tanlovi. 2000 Toshkent davlat aviatsiya instituti Osmondagi bolalar. Shunday bo'lsa-ki sado bo'ladi. Yurakdan chiqqan nido bo'ladi. Sizni bizdan ayirguncha o'rtada bu dunyo ado bo'ladi. Sizdek yoshlar bo'lajak vatan kelajagi. Rahmat aziz dostlar, Osmondagi bolalar jamoasi, Toshkent davlat aviatsiya instituti. Davom etamiz. 4-chi shartimiz, ya'ni hangoma musiqali chiqish sharti bo'yicha sahnaga Toshkent davlat agrar universitetining Yangi yulduzlar jamoasini taklif etamiz. Marhamat, Yangi yulduzlar jamoasi. Stop, gotta rock tonight. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, xonimlar va janoblar. Endi esa og'ir atletika bo'yicha jahon chempionatiga xush kelibsiz. Hozir tosh ko'tarish bo'yicha amerikalik Qayum Jacksonni taklif qilamiz. Marhamat. Endi esa o'zimizning o'zbek o'g'loni. Sotursin, shubha qilganlar tekshirib ko'rsin. Bilagi kuchga to'la o'g'limga shubha qilmaganlar qarsaklar chalsin. Ey musulmon ahli narod, qo'lingizni ko'taring, qilmangiz narod. Ota-onasini hurmat qilganlar qo'lini ochsin, ochmaganlar ochganlarni yonidan qotsin. Ilohomin. Musulmon deganlar qo'lini ochsin. Ilonni qahridan, hakamni zahridan, xotinni nokasidan ballı pasidan Xudonu o'zi asratsin, Yangi yulduz chempion bo'lsa, Alloh akbar. Bana, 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 bana.
yigitler. Hoş. Yaxshiyam qivizi bor ekan. Bu masa mana shunaqa spirtsmenlarimiz borligini qattan ham bilardik a. Buning uchun kimga minnatdorchilik bildirishimiz kerak? Kimga bo'lardi? Shukr akamga minnatdorchilik bildirasan-da. A shukr akam bo'lmasa-la, bunaqa narsa bo'lmasdi. O'zlaring shirin-shirin so'zlarni aytib qo'llaring. Voy shukr akaga gap yo, shukr aka hakamlarni ko'rki, voy sallatdon inson. Agar shukr aka bo'lmaganda biz finalda bo'lmasdik. Shukr aka xizmatli bo'lsa turib beramiz. Yaxshi kunlaringizda birga bo'linglar, aka. Voy Nofal, men endi betar nima qilaman? Alo, olim akan yoniga borib turgin, bor. Nima, olim akan? Agar men bu bilan yana bir marta odamlar orasiga chiqadigan bo'lsam, meni tomim ketib qoladi. Nervni bo'lib qolaman, nervni. Ya, shukr aka. Qo'yganlaringiz samimiy ekan. Lekin birdek ko'ra olmaymiz hech ham beshlarni. Jamoaning orzusidir chempion degan nom, ammo o'sha jamoa bir kun sonar begumon. Kim chempion bo'lar, buni hali yechmoq kerakdir. QVZni hakam boshqararmi yo hakamni QVZ? Yiqilganda do'stlaring ham yuzin o'g'rar, yuksalganda jamoalar do'st bo'lib ko'rinar. Xo'sh, nima deb aytaymi, kazlit qilish bu rossiyskiy prikollardan foydalangan-ku. Kim olim ekan deb sardorni o'ylagan odam oxir dushman qilib qo'yar hakamlarni ham. Siz chempionligini qilsangiz Xazar, to birinchi kubokni olgunga qadar. Ey bola, rektor telefon qo'y, rektor. Kim oladi, men olmayman. Yo'q. Telefon sanqsan, ol, ol. Alo. Aha. Hop. Hop bo'ladi. Ey bolla, nima biz bular bilan gaplashayotganda qo'limizga perchatka kiyib gaplashamiz? Bilmadim. Ular bizam bilan gaplashayotganda qanaqa gaplashyapti, ha? Ko'ramiz. Xo'sh, menga Turdiyevni nomerini aytoring. Turdiyev bosh tur 88 bilan boshlanar ekan. Em, bu Rabidami? Voy, dekan, MTS. Voy, voy. Millichasini so'radim, millichasini. Talabalardan qaydoyga bag'ishlov. Do'pimni kiyib oling. Kelmayapti. Chiqaribsiz prayznoy, hammani xursand qildingiz. Na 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 na. Metroda yurish uchun chiqardingiz mesini. La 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 la. Olib tashlab mesini chiqardingiz asini. La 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 la. Bo'ldi, yetdingmi? Yo'q, kontrak oshibdi. Yo'q. Kontrakta o'qiyotgan dardim o'zi biladi. Kontrakt o'sha talaba qizil kitobga kiradi. Kontrakt to'lavotgan ich-ichini tiladi. Bechora otagina ho'kizimni siladi. Kontrakt ochgan kecha men student bo'lgan kecha ho'kizimdan ayrildim. Kontrakt ochgan kecha ho'kizimdan ayrildim. Kontrakt ochgan jonim, ovona yulduzni ko'ryapsizmi? Ketdik o'sha yulduzni izgirdi orqasidan tomosha qilamiz. Sotdan ko'raveringlar, mana shuda yaxshi ko'rinmoqdi-yu. Yo, izgirdi orqasidan ko'rsa chiroyliroq ko'rinadi. Sotdan ko'raveringlar, mana shuda yaxshi ko'rinmoqdi-yu. Izgirdi orqasidan ko'ramiz dedim yulduzni. Mana shuda ko'raveringlar, mana shuda yaxshi ko'rinmoqdi-yu. Yo'q, yulduzni ko'ramiz. Men o'shanga yetsiz organizovat qilib beraman. Hamma eshikni yopib oling, men ketdim. Hop, hop. Ishonib beringiz, ketdilarmi? Nima qilib boshladikmi? Top, top, top. Erim keldim, erim. Shkaf orqasiga kir, shkaf orqasiga. Ay jonim, erim deb o'yladingiz-a? Bilasizmi jonim, boshlab yuraymi? Ha. Voy, kim? Nima qiling, nima qiling? Santexnik bo'lay, santexnik. Xo'p, santexnik. Yuribdan bir soatdan beri pollatdik o'zim. Eshikni oldida turmadi. To'shda bilaman bugun o'ynashing shu yerda. Qatti bo'lsin. Ey balak salak baqachi. Baqachi kimsan? Assalomu alaykum aka.
Ben santexnik. Santexnik? Qani isbotim bor mi santexnikinga? İspat, ispat, ispat bor. Hoy. Mana dostlar, biz shartimizning so'ngiga ham yetib keldik. Bu o'yinda biz kubok olamizmi? Yoki shukrga o'zlari bizga beralarmi? Hey. Bolla. Bolla baribir kubokni shukr aka dizayn jamoasiga beradi. Kelinglar, barcha do'stlarimizni shu sahnaga taklif qilsak. Ularsiz qivizi qivizim. Demak sahnada Turon jamoasi. Dizayn jamoasi. Terminator jamoasi. Osmondagi bolalar jamoasi. Mana do'stlar, barcha do'stlarimiz shu sahnada. Lekin final bosqichida bizga bir jamoa yetishmayapti. Ha, ular bizning do'stlarimiz. Kelinglar, ularni ham chaqiramiz. O'zbekiston Milliy universitetining shovvozlar jamoasi. Bugun bizning jamoa bo'linmoqda. Yani kim yaxshi niyatda bo'linmoqda. Zero qivizining asosiy maqsadi do'stlik emasmi? Chempion bo'lolmadik, kubokni ololmadik, hakam qo'lidan, hakam qo'lidan. Hazillar qilardik, do'st hamon qilardik, o'yin tunida. Do'stlar, yangi yulduzlar jamoasi Toshkent davlat agrar universiteti o'z chiqishini yakunladi musiqali chiqish sharti bo'yicha. Sahnaga Farg'ona davlat politexnika institutining Farpinator jamoasini taklif etamiz. Tanka topdim degandan ham zo'ridan Yil birdim cho'ntagining to'ridan to'ridan quloq tutsam shartlariga quloq tutsam shartlariga cho'chib ketdim ishtahasin Zo'ridan zo'ridan voy qo'rqib ketdim ishtahasin zo'ridan zo'ridan moyasiga tanka mani oldim oldim omonatim cho'ntagiga soldim soldim bermaganim bitta shimim qoldi Tankalardan indi ko'nglim qoldi Bermaganim bitta ishton qoldi Sessiya mahal u yo'qolib qoldi Yo'qoldi, yo'qoldi Hey, hozir olam aka shu qo'shig'imizga bir narsa deboradi-da Bir narsa desa ham mayli qizlarimizni hazm qo'yib Hazm ham qilib bo'pti mana Endi shu gapingizga bizni haydab yuboradi ko'rasiz Ya, bugun final nima desak bo'laveradi Ya, yo'q, to'xtanglar Qani o'tirib olinglar-chi
Nima bu kishi o'tirmaydilar? Bu kishi o'tira olmayotgan bo'lib qolganlar 15 yildan beri turadi. Ben barbiya. 15 yil turgizishdi o'zi ham katta gap. Bu sahnada tik turganlar miltiqdan o'q yeganlardir. Radam taridadim, radam taridadim, radam taridadim, radam. Bilet olgan talabalar tushlikdan voz kechganlardir. Açısın ya ya yakınlardır. Radan taridadım, radan taridadım, radan taridadım, ram. Oğlum eke bunlar gapi getibar benim bunlar gapirura. Turgan tururadı. Oturgan otururadı. Doğru mu şükür eke? Ketken keturadı, yotken yoturadı. Ha ne madde yapmamız? Mayla eke final oturadı. Final oturadı. Final utar, vaqt utar. Ballar utar, taqt utar. Lekin hech qachon chiqmas yodimdan. Sening kulishlaring, sening turishlaring, sening so'zlashlaring. Nima siz hadeb Roltonni quchoqlab olib aqa baqa yuguryapsiz? Ano tepadagi suvaraylarda aslan tichlik yo'q. Roltonni miyalmayapti. Taraganlar ding. Chanovring. Taraganlar bormisiz, zamonmisiz? Suvaraklar bormisiz, zamonmisiz? Jon bo'lishib, Roltonimga zormisiz, jon? Roltonimga zormisiz, jon? Bormisiz, jon? Turib olib boshingizni qashlayapsiz. Nima, boshimda turib sahnani qashiyman? Zo'r edi o'zicha hozir ichib olib. Taraganmi? Familiyasini bilmayman. Domilaman deyodi. Ya, bu bas. Familiyasini nima deding? Taragan. Hozir men ko'rsataman domilingga. Ya, u taragan emas, taragan emas. Hani ulmim bilan ichgan o'shal domla, o'shal domla. Ey hani ulmindan ham kechgan o'shal domla, o'shal domla. Chidat qilganga o'xshaydi bu mullolar o'shal domla. Atga qiziqadiganlar bormi? Bor. Biz. Pianinani ko'tarib yuboringlar qani. Oynadi. Ha o'lim, qo'shinlar so'rashyapti. Nima deyshyapti? Lapatki bilan ketmonni berib turarsa ekan. Men lapatki bilan ketmonni qattan bilaman. Ayindan so'ra, bor. Oynadi. Ha o'lim, qo'shinlar so'rashyapti. Nima so'rashyapti? Mat qozon bilan elani so'rashyapti. Ha, qozo beraman o'g'lim. Biz qonoqlar va zukkolarni stipendiyani sog'inganday sog'inamiz. Biz qonoqlar va zukkolarni vrach bemorni kutgandek kutamiz. Bizlar sizlarni yomg'ir kutgandek kutamiz. Olmagan 15
Dostlar, aziz dostlar, endi mana shu baland notada, ya'ni mana shuni ko'tarinki ruhda sizlarni chiroyli qarsaginglar ostida bugungi bayramni siz bilan bizga hadya etishgan barcha 6 ta jamoani sahnaga taklif etamiz. Muxtorjon Rustamov, marhamat aka. Assalomu alaykum, hurmatli yoshlar. Albatta Qo'noqlar va zukolar o'yini juda ham qiziqarli. Yoshlarning ko'p qismini o'ziga jalb qiladigan o'yinlardan biri hisoblanadi tanlovda. Shu tanlovga hamkor sifatida kirgan kelajak ovozi yoshlar tashabbuslari bugungi kunda sizlar bilan birga sizlarning yonlaringda. Shu barobarida kelajak ovozi yoshlar tashabbuslar markaz tomonidan sizlarga jamoalar ichida eng faol ishtirok etgan jamoaga bizning bir sovg'amiz bor edi. Shu sovg'amizni taqdim etamiz. Bu jamoa esa osmondagi bolalar. Qahramon aka Quronboyev. Bu yil 26 ta jamoa ishtirok etgan bo'lsa, haqiqiy eng kuchli jamoalar bugun 6 tasi final uchrashuvida qatnashdilar. Men o'ylaymanki, birontasi ham mag'lub bo'lgani yo'q. Men bitta narsani ko'rib xursand bo'ldimki, mamlakatimizda qo'noqlar va zukkolar rivojlanibdi, shakllanibdi. Mana shu uchun barcha jamoalarni tabriklaymiz. Salomat bo'linglar. Rahmat, rahmat Qahramon akamdan iltimos qilamiz. Biz mana shu final bellashuvida ishtirok etgan barcha jamoaga tashkilotchilar nomidan o'z diplomlarimizni hamda ikkita nominatsiya biz ta'sis etganmiz. Mana shuni g'oliblarini topshirishlarini. Marhamat, Farg'ona davlat fan texnik instituti farpinator jamoasi diplomlarini olishlaringiz mumkin. Toshkent davlat agrar universiteti yangi yulduzlar jamoasi, marhamat. Yana bitta narsa, biz ikkita nominatsiya tashkil qilganmiz. Hozir Qahramon aka bittasini topshirdilar. Farg'ona davlat politexnik institutining farpinator jamoasi mavsumning eng yaxshi debyuti uchun degan maxsus sovrin bilan taqdirlandilar hozir. Diplomlarımız bilen mesela barcha jamoalarimiz taqdirlanadi. Demek Toshkent Davlat Agrar Universiteti yangi yulduzlar jamoasi. Toshkent Davlat Aviatsiya instituti osmondagi bolalar jamoasi. Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat Pedagogika Universiteti a'lo jamoasi. Nukus Davlat Pedagogika instituti Turon jamoasi. Demek yana bitta nominatsiyani Qahramon akamdan iltimos qilamiz. Biz yana bitta nominatsiya ta'sis etgan edikki, eng yaxshi ijrochilik mahorati uchun degan nominatsiya ta'sis etganmiz. Bugungi ko'rik tanlovimizga haqiqiy bir kuchi bilan, talanti bilan hammamizni qoyil qoldirib, jamoalarni orqasida ergashtirgan kim? Otabekni tabriklaymiz. Marhamat, avvalsiz. Otabek Mirzoxo'lov. Osmondagi bolalar jamoasi. Oxirgi shartimiz musiqali chiqish sharti bo'yicha Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat instituti dizayn jamoasiga qo'yilgan ballar. Marhamat. 6, 6, 6, 5, 6 bal. Nukus Davlat Pedagogika instituti Turon jamoasiga qo'yilgan ballar. Marhamat. 6, 5, 4, 5, 6. Rahmat. Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat Pedagogika universiteti a'lo jamoasiga qo'yilgan ballar. Marhamat. 4, 5, 3, 5, 5 bal. Toshkent Davlat Aviatsiya instituti osmondagi bolalar jamoasiga qo'yilgan ballar. 6 6 6 6 6 ball. Toshkent Davlat Agrar universiteti yangi yulduzlar jamoasiga qo'yilgan ballar. 5 5 4 4 4 ball. Hamda Farg'ona Davlat politexnik instituti farpinator jamoasiga qo'yilgan ballar. Marhamat. 5 5 5 4 4 ball. Aziz do'stlar, aziz do'stlar, mening qo'limda oxirgi yakuniy bayonnoma turibdi. Mana shu bayonnomaga ko'ra bu yilgi final bellashuvining yakunini e'lon qilaman. Farg'ona davlat politexnik instituti farpinator jamoasi oxirgi shartda 4.10-6 ball va yakuniy ball 16.10-2 ball. Toshkent davlat agrar universiteti yangi yulduzlar jamoasi oxirgi shartda 4.10-4 ball, yakuniy ball 16.10-4 ball. Nukus davlat pedagogika instituti Turon jamoasi oxirgi shartda 5.10-2 ball va yakuniy ball 16.10-6 ball. Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti a'lo jamoasi oxirgi shartda 4.10-4 ball,
ve yakuni bal 14 bütün ondan keçiresler 17 bütün ondan 4 bal. Toshkent Davlat Aviatsiya Instituti Osmondagi bolalar jamoasi. Oxirgi shartda 6 balga ega bo'lishdi va yakuni ballari 19 bütün ondan 4 bal. Va nihoyat Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutining dizayn jamoasi oxirgi shartda 5 bütün ondan 8 bal va yakuni bal 20 bal. Biz ko'rik tanlovimiz kubugini g'olibga topshirishlarini so'raymiz. Marhamat. Bu nafar ve zükkalar körü tellerinin yana bir mausumu öz nihayesine yetti. Biz yaşlarımızga, icatlarına, bereke ve iktidarlarına, maharetlerine ise yana da yüksek rivajlar dileyimiz. Sizler bilen ise, kuruş günçe hayır, yanaki mausumda diye hayırlaşalımız. Hayır, salamat oluyor.